بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alloh subhanahu va taologa hamd sanolar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga salot salomlar. U zotning sahobalariga Allohning roziligi va qiyomatga qadar ularga haq yo'lda ergashganlarga Allohning rahmati najoti bo'lsin. Bugungi mavzuyimizni navbatdan tashqari mavzuga, to'g'riroq aytganda hozirgi kunda dolzarb bo'lib turgan, ya'ni hujumga uchrab turgan mavzulardan biriga qaratmoqchi bo'ldik. Maqsadimiz Alloh subhanahu va taolo o'zining xolis bandalariga, xususan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shaxsiyatlari va u zotning keltirgan manhajlarini himoya qilishlikka shaxsan Alloh subhanahu va taoloning o'zi mubosharatan va'da bergan. Lekin haqni himoya qilishlik uchun o'zini tashab qo'yishlik vazifasi hammaga ixtiyoriy tarzda emas. Bilgan odam hujumga uchrayotgan haq yo'lni himoyasiga chiqishlikni Alloh subhanahu va taolo oyatlarida, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarida aytganlar. Mavzu demak bugungi kunimizdagi hozir ahli sunna val jamoa imomlaridan bo'lmish, tarixdan taxminan 1100 yildan beri ahli sunna val jamoa aqidasining asos imomlaridan hisoblanmish zot Abu Mansur imom Maturidiy haqlarida inshaalloh bir oz suhbatlashamiz. Alloh subhanahu va taolo o'zini Qur'onini payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga nozil qilib, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam din shariat ta'limotlarini tamomiyla o'zlashtirib sahobalarga ta'lim berdilar va sahobalar o'zlarining shogirdlariga va u shogirdlar tobi'iylar deb nomlanadi va ulardan keyin taba'a tobi'iylar va ulardan keyin keyingi ummatlar shu dinni to bizgacha silsila yetkazib kelishdi. Biz mavzu o'laroq olgan imom asli ismlari Abu Mansur tahallusi bilan mashhurlar, ismlari Muhammad ibn Mahmud al-Maturidi Samarqandi al-Ansori deb nomlanadi. Bu Ansori nisbati nasablarini, u zotning nasablarini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hijrat qilgan o'lkaning sahobalaridan birlariga tegishli ekanligi uchun bu nom bilan ba'zi ulamolar shu nisbat bilan nisbatlagan. Nasablarda, ya'ni sahobalardan birlariga borib nasabda taqaladilar. Bu zotni tug'ilgan yillari to'g'risida aniq ma'lumot yo'q. Taxminiy ma'lumotlar bor. Taxminiy ma'lumotlar nima asosda desa, atroflardagi shayxlaridan olgan ilmlari, atroflardagi ulamolarning yozgan asarlariga ko'ra, bu zotni taxminiy sana bo'yicha Abbosiylar xilofatida mutavakkilga xilofat o'tgan davrlarga to'g'ri keladi. U davrlar asosan hijratning 233-247 yil oraligi. Mana shu oraligida o'sha mutavakkil xilofa xalifalikni olgan va juda ko'p siyosiy bosimlarni o'rtadan qoldirib, siyosiy erkinlik, muhaddislarga, ahli hadislarga yo'l ochgan, mutazilalarga yaxshigina zarba bergan davrlar va shu ma'noda o'sha atroflarda tug'ilganliklari to'g'risida xabarlar bor. Lekin vafot topganliklarini barcha ittifoq qiladi, hijratni 333 yilida vafot topganlar. Alloh subhanahu va taolo bu kishini o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Demak, nasablarini aytdik. Nasablari sahobalarga borib taqaladi, ansor sahobalardan birlariga borib taqaladi. Bu zotni demak o'z davrlarida Samarqandda yashaganliklari ma'lum. Samarqandda Maturid degan joyda
yashaganlar. Xo'p, islom tarixida Abu Mansur al-Maturidi rahimahullohga jumhur ulamolar, ya'ni islom ummatining jumhuri bir necha laqablarni qo'ygan. Laqab deganda ijobiy ma'nodagi laqablar. U kishini qilgan harakatlari, u kishining qilgan shijoatlari, g'ayratlari samarasi o'laroq ma'lum bir atamalarga alam bo'lib qolganlar, ya'ni belgi bo'lib qolganlar. Alloh subhanahu va taolo bu kishiga juda katta g'ayrat, juda ham katta shijoat bergan. O'z davrlarida Alloh bergan g'ayrat, shijoat bilan juda katta xizmatni qilganlar. Ya'ni aqida borasida xizmat qilganlar. Usuli din, aqida borasida mutakallimlarga, ahli kalomlarga, ya'ni bugungi til bilan aytganda faylasuflarga islom aqidaning falsafiy jihatlari bilan ham haq ekanligini isbotlab berganlar. Bu borada biroz inshaalloh kelajakda manhajlari mavzusida to'xtalib o'tamiz. O'sha ummat bu kishiga bergan laqablardan mashhurlari Imomul Huda degan laqablari bor. Ya'ni hidoyat imomi, to'g'ri yo'lni eng peshvosi degan laqablari bor. Yana ba'zilar buni Imomul Mutakallimin, mutakallim, kalom ilmi mutaxassislarining imomi, peshvosi degan. Yana Musahhih Aqoidil Muslimin yoki yana boshqa joyda Aqoidi Ahli Sunna. Ahli Sunna va jamoa aqidasini yoki musulmonlarning aqidasini sahihlagan, to'g'ri tizimga solgan zot degan nomlar laqablari bor. Raisu Ahli Sunna, Ahli Sunnaning raisi, boshi degan laqablari ham bor. Imomi Ahli Sunnati val Jamoa, Ahli Sunna val Jamoaning imomi. Shayxu Ahli Sunnati val Jamoa, Ahli Sunna val Jamoaning shayxi, ya'ni shayx deganda ustozi ma'nosida. Qudvatu Ahli Sunnati val Ihtido, hidoyat, ya'ni ergashiladigan va ahli sunna bo'lgan jamoatning qudvasi. Qudva degani ya'ni oldida turadigani bu ham. Qudva o'rnak ma'nosi ham bor, qo'mondan ma'nosi ham bor. Oldiga turib olib kim borgani biz bilan bahslashadigan deydigan ma'nosiga ham bor. Bu gaplari hammasini yaxshi e'tibor berilsa, bu laqablar u kishining fe'llaridan, u kishining qilgan amaliyotlaridan bu kishiga laqab bo'lib qolgan. Ya'ni shu aytilayotgan gaplarni hammasi oddiy maqtov uchun emas, qilgan faoliyatlardan kelib chiqqan. Yana bittasi Rafiu a'lamis sunnati val jamoa, ahli sunna val jamoaning bayrog'ini ko'taruvchi zot. Ahli sunna val jamoaning bayrog'i qo'lda bo'lgan zot. Shu zot ko'targanlar degan. Yana qali'u adoli lil fitan yoki fitna val bid'a. Fitna va bid'at ahllarining umurtqasini sindirgan zot. Sindirib tashlagan zot degan ma'nodagi laqablari ham bor. Shayxul Islom degan gap laqab bilan ham laqablanganlar. Shayxul Islom bilan bilamiz, boshqa Shayxul Islom ulamolarimiz ham o'tgan tarixda bu kishini ham Shayxul Islom deyilgan. Yana Alamul Huda ma'nolari ma'noda ham bu kishiga nom berilgan, ya'ni hidoyatning belgisi degan ma'noda. Va boshqa. Mana bu laqablarni hozir aytib ko'rdik. Inshaalloh bu tasma yozuv nusxasini qaytib ko'rganinglarni har bir nomlarga e'tibor bersangiz, nomlardan Imom Maturidiyning qilgan amallari zohir bo'ladi. Demak, ahli sunnani himoyasi uchun, ahli sunna val jamoaning hujumga uchragan davrlarda oldiga chiqib bid'at ahllarini sindirganliklari, ularga qarshi raddiyalar qilganliklari, jon jahd bilan, ixlos bilan harakat qilganliklarini ko'rsatadi bu zotning boshqalar tomonidan berilgan laqablari. Shayxlari to'g'risida ham va bular hozir juda e'tibor qilinadigan narsalar, kimdan ilm olganligini ham bilish kerak ulamolarni. Albatta o'sha ulamolarning tarjimai hollarini zikr qilinganda albatta shayxlari kim bo'lgan, u kishidan qolgan shogirdlari kim bo'lgan degan savollar bo'ladi. Bularga qisqa to'xtalaman, adabiyotlardan ko'rib chiqsak bo'ladi. Shu o'rinda men yana bir narsani aytay. Bizning ustozimiz Alloh rahmat qilsin, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh umrlarini oxirlarida, oxirgi yillarida hidoyat imomi nomi bilan Imom Abu Mansur Maturidiyning ga atab kitob yozganlar. Bu kitob nashrdan chiqqan. Kitobda men aytmoqchi bo'lgan gaplarni deyarli barchasi va bundan batafsillari bor. Men endi
og'zaki nutqda gapiryapman. Bunda ilmiy asosda manbalar bilan bu zot to'g'risida yaxshi ma'lumotlar bor. Buni ham olib o'qishlikni tavsiya qilaman. Bundan ham biz asosan shundan ham foydalanamiz. Xo'p, shayxlari kimdan ilm olganlar? Qot ahadal ilma an iddati min al mashayikh. Juda ko'p shayxlardan ilm olganlar. Ulardan biri Abu Bakr Ahmad ibn Ishoq Juzjani, Hanafi ulamolarni qudvalari bular. Juda katta ulamolardan. Abu Nasr Ahmad ibn Ayodiy. Demak, bu kishi ham shayxlaridan. Abu Nasr Ahmad ibn Ayodiy, Nusayr ibn Yahya, Muhammad ibn Muqatil ar-Roziydan ham ilm olganlar. Muhammad ibn Muqatil ar-Rozi bu kishi Imom Yusufni shogirdlari hisoblanadi. Imom Abu Yusufni shogirdlari. Shu ma'noda mana ulamolar bu zot kimdan ta'sirlangan degan savolni qo'ysa, birinchi o'rinda Abu Hanifaga Abu Hanifa rahimahullohni maslaklaridan ta'sirlangan va o'zlarini Maturidiyya madrasasiga asos sifatida Imom Maturidiy aqida borasida Hanafi mazhabining imomlaridan biriga aylanganlar. Xo'p. Demak, hali yuqorida aytganimiz nasablari to'g'risida, oxirgi nasablarida Ansoriy degan laqabni, ya'ni nisbatni berishganlarining sababi sahobalardan Abu Ayyub al-Ansoriy radhiyallohu anhu ning avlodlaridan hisoblanadilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makka'dan Madinaga kelganlarida ilk mehmon qilgan zot. Uylariga ikki qavatli uylari bo'lgan, shunga kelib joylashtirganlar. Shu payg'ambar alayhissalomga xizmat qilgan zotning avlodlaridan, o'sha barakotdan kelgan bir ahli ilmdan hisoblanadilar. Shayxlarini ma'lum qismlarini aytdik. Xo'p, ba'zi shayxlaridan 2ta, 3ta san'at bilan Abu Hanifaga qadaladilar, ba'zi shayxlaridan 3ta, 4tagacha shunaqa aralashda ilm nasablari Abu Hanifaga borib taqaladi. Endi bu zotdan ilm olgan shogirdlar ham bir qancha shogirdlar bor. Abul Qosim, Ishoq ibn Muhammad ibn Ismoil degan zot, buni Hakimus Samarqandiy nomi bilan mashhur. 340 sanada vafot topganlar. Bu kishi shuning shogirdlaridan. Imom Abu Lays al-Buxoriy, bu kishi ham bu kishining shogirdlaridan. Imom Abu Muhammad al-Karim ibn Musa al-Bazdawi, mana Bazdawi usul Bazdawi deb bor, shuni yozgan kishi bu kishining shogirdlaridan bo'ladi. Ya'ni Bazdaviyni yozgan zotning o'g'illari bu kishining shogirdlari bo'ladi. Va boshqa bu kishidan ilm olgan odamlarning deyarli 100% ham xato qilmaymiz, barchalari Hanafi mazhabining eng ishonchli, mashhur, kuchli allomalaridan bo'lishgan. Mana qisqa bu narsalarni aytib o'tib ketyapmiz, ma'lumot sifatida adabiyotlarga murojaat qilinsa ularni o'rganiladi. Endi muhim narsa manhajlari. Manhaj deganda yo'llari. Nima uchun Imom Maturidiy rahimahulloh to'g'rilarida bugungi kunda ko'proq hujum bo'lyapti-yu, u kishining manhajlari qanaqa edi? Biz hozir eshitayotgan, ko'rayotgan har xil joylarda bizga tarjima qilib tashayotgan odamlarning fikriga ko'ra, Imom Maturidiy aqliga suyangan, ahli kalom bo'lgan, ularni da'vosi bo'yicha adashgan bo'lgan, ahli sunnadan bo'lmagan degan gaplarni tarqatishyapti. Buni aynan Imom Maturidiyning faoliyatlarini o'rganmasdan turib, kimningdir tarjima kitobini o'qib turib xulosa chiqarib olishlik eng katta xato hisoblanadi. Imom Maturidiydan haqida gaplashyapmiz, Alloh u kishining rahmat qilsin, va boshqa har qanday inson haqida gaplashayotgan paytingizda, u kishining tarixini o'rganayotgan paytingizda, ular yashayotgan davrga, atrof muhitga ta'sir o'tkazadigan omillarga albatta e'tibor qaratish kerak. Agar u e'tiborni qaratmasangiz, u odamning shaxsiyatini ko'z oldingizda gavdalantira olmaysiz. Bugungi kunda mezonlari bilan, bugungi kunning ilmiy usullari bilan bundan 1100 yil oldin o'tgan odamlarning ilmiy saviyalarini chalkashtirib qo'yish mumkin. Shuning uchun ham o'sha davrni albatta yaxshi bilish kerak. Imom Maturidiyni Imomul Mutakallimin, mutakallimlarning, ahli kalomlarning imomi degan laqablarini
Sababi u zot yashagan davr mu'tazilalar, ahli bid'atlar, ahli havolarning qaynagan davri bo'lgan. Fikr, g'oya bo'yicha ular har tomonga o'zlarini g'oyalarini singdirish payida bo'lishgan. Bu qanday yuzaga kelgan? Mana payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ilk vahiy kelgan paytida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ta'lim tizimlari muammo tug'diradigan ta'lim tizimi bo'lmagan. Vahiyni olganlar, sahobalarga yetkazganlar, sahobalar vahiyni qabul qilishgan, savol tug'ilsa javob berganlar, qabul bo'lgan hamma bosh ustiga deb qabul qilib ketavergan. Chunki saliqa hamma arab, zavq arab hammalari, Qur'on arab tilida nozil bo'lyapti. Sahobalarning birortasida ixtilof qilish kerak bo'lgan mavzular, ixtilofga sabab bo'ladigan mavzular ko'tarilmagan. Bu muammo bo'lmagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ta'lim tizimlarida shuning uchun muammo yo'q. Sahobalar o'rtasida matn to'g'risida ixtilof bo'lsa, darro bir joyga kelishadi, yechim qiladi, ketaveradi. Biz ummatga yetib kelgan barcha ilm o'sha muammo bo'lmagan ta'lim tizimidan yetib kelgan. Keyin Hazrat Umar davrlarida, Hazrat Usmon radhiyallohu anhu davrlarida, Hazrat Ali davrlariga kelib, islom juda ham keng joylarga fath qildi. Rim imperatorligini 1,5 ming yil saltanat surgan, davlat sistema ushlagan Rim imperatorligi quladi. Fors katta davlat saltanati quladi. O'sha qulagan saltanatlarga borgan musulmonlar, ya'ni o'sha saltanatlarni qulatib borgan musulmonlar g'oya ma'nosida hali o'zining eski tushunchalarini tark qilmagan va musulmon bo'lgan odamlarga yo'liqishdi. Rimlarning ichida Rim falsafasi, Yunon falsafasi bilan sug'orilgan, ta'lim olgan, yashagan insonlar musulmon bo'lishib, lekin musulmon bo'lgandan keyin endi ulardagi ta'lim tizimida muammo tug'ila boshladi. Chunki ular arab saliqasidagi odamlar emas edi. Sahobalar saviyasidagi odamlar emas edi. Ularda o'zlari o'qigan ilm usul o'zlarining usullari asosida dinni tushunishni xohlashardi. Ular har bir narsani savolini berishardi. Allohning yakkaligini bizga aqliy sifatda tushuntirib bergin. Qul huvallohu ahad, Alloh yagonadir deb ayt degan oyatga kifoyalanmasdi. Chunki ularni tuzilishi, ya'ni yetishib chiqqan ta'lim tizimida muammo bor edi. Ya'ni qanaqa muammo desa, savol beradigan saviyadagi odamlar edi. Ular endi bekordan-bekorga emas. Haqiqatda ular aqlli odamlar, aql bilan topishimiz kerak bo'lgan odamlar edi. Ana sekin asta Imom Abu Hanifa, ya'ni tobiylar, tobiin, tabi'a tobiylarning davrida muammolar asta sekin qo'zg'ala boshladi. Odamlar har xil savollarni kelib masjidlarda so'ray boshlashdi. Istavoni ma'nosini so'ray boshlashdi. Oyatlardagi ba'zi mutashobih narsalarni asl ayni o'zini bizga aqlimiz ko'taradigan suratda tushuntirib beringlar. Bu ilohiy kitob bo'lgandan keyin shu ma'noga ham haq ekanligini ko'rsatib berishlar. Chunki Qur'oni Karim mo'jiza deb o'zini da'vo qilib turibdi maydonda. Mo'jiza bo'lgandan keyin adabiyot borasida ham mo'jiza u. Ilmiy haqiqatlarda ham mo'jiza bo'la olishligi. Shu bilan birga mantiq falsafada ham Qur'onda chigal chalkashlik topilmasligi kerak edi. Buni ular haqli ravishda so'ray boshlashdi. Muammo Abu Hanifalar davrlarida rahimahulloh ko'zga ko'rinar darajada emas edi. Faqat shu ilm bilan shug'ullangan insonlar sezadigan, ya'ni buni o'sha mikroskopda ko'radigan muammoga o'xshagan muammolar edi. Faqat ba'zi ilmiy doiralarda tug'ilib turardi. Keyin nima bo'ldi? Keyin o'sha falsafa tobiyillardan keyingi asrga kelganda katta kuch to'plab islomning g'oyasiga, ideologiyasiga hujum qila boshladi. U oldin savol berib, islomni asl tushunchalariga qabul qilib qilmasdan 3-chi asrning oxirlariga kelib qattiq hujum boshlandi. Ya'ni g'oyaviy hujum. Islomni g'oyaviy ma'noda sindirish uchun yangi ekollar, yangi toifalar chiqdi. Ularning har xil nomlari, mana Mu'tazilalar chiqdi, Qadariylar chiqdi. Misol uchun Mu'tazilalar aytdiki, biz dedi har narsani aqlimiz bilan topa olamiz deyishdi. Hamma narsani aqlimiz bilan topa olamiz deyishdi. Bizga dedi vahiy ham shart emas dedi.
Mana bitta men misol aytayapman, buni misollari ko'p. Jabriylar chiqdi-da, biz dedi, bizga hech narsa aql ham, hech narsa kerak emas deydi. Biz Allohni yer yuzidagi bugungi til bilan aytganda robotlarimiz. Nima buyursa qilamiz, baribir jannatga kiramiz. Har qanday gunoh qilsak ham, har qanday jinoyat qilsak ham, baribir jannatga kiramiz oxiri. Nimaga deb savol bersa, Alloh rahim, mehribon zot, u azoblamaydi degan. Bu ham mana ekol. Yangi bitta ideologiya. Xavorijlar chiqdi. Xavorijlar misol uchun oddiy bitta narsadan sizni kufrga olib qo'yadigan darajaga tushuncha. Misol uchun aksa urdingiz, indamay tursangiz, nimaga aksa urding, alhamdulillah demading? Deydi, esimdan chiqib ketsa kofir bo'lding. Ur buni bo'yniga deydigan bu ham mana g'oya, ideologiya, xavorijlik. Mana shunaqangi ideologiyalar shu darajada bir-biriga chayqashib ketdiki, islom aqidasi, sof aqidani himoya qiladigan mujaddid al-fisana yoki yangi mujadditga ehtiyoj tug'ildi. Abu Hanifalar o'tib ketgan, tobiyinlar o'tib ketgan. Endi tabaa tobiyinlardan ham odamlar qolmagan deyarli. Botil tushunchalar tarqab, hamma yo'g'ini bosib, musulmonlarning aqidasini kavlay boshlagan paytida Alloh subhanahu va taolo Bag'doddan Imom Ash'alini chiqardi. Har 100 yilda Alloh subhanahu va taoloning payg'ambarining va'dasi bor. Haq taolo har 100 yilda din o'zining dinini ya'ni yangilaydigan, ya'ni o'zining dinini yangi holatida qaytadan shakllantiradigan bir mujadditni chiqaradi degan ma'noda hadisga ko'ra Imom Ash'ari chiqdilar Iroqdan. Samarqanddan Imom Maturidiy chiqdilar. Bular bir davrda yashagan insonlar. U kishi ham bitta davrda, bu kishi ham bitta davrda yashadilar. Endi ularning maydonida, bular chiqqan maydonda sahobalar yo'q. Tobiyinlar yo'q. Arabcha oyatni o'qisangiz, xo'p bo'ladi deb ishonib ketadigan odamlar yo'q. Maydonda hali aytganimizdek ekollar bor. Falsafani o'qigan, mantiqni o'zlashtirgan, o'zlari bilgan darajada Qur'ondan mantiq izlagan dushman bor maydonda. Ularga nima to'g'ri? Masalan, mana hozir aytganimizdek Mu'tazilalarni g'oyasi. Hamma narsani aql bilan topsak bo'ladi. Allohni yakkaligini ham aql bilan topsak bo'ladi. Namozga ham aql bilan topsak bo'ladi. Halolni ham, haromni ham, hamma narsani aqlga, aqliy, aqlimizga to'g'ri kelmasa ta'vil qilib ketaveramiz degan g'oya. Shunda Imom Maturidiylar ularga shunday ideologiyalarni, islomning asoslarini qarshi qo'yishdiki, haligi laqablardan bittasi ahli bid'atlarni umurtqasini sindiradigan zot degan ma'noda haqiqatda ularni sindirib tashlashdi. Imom Maturidiy shunaqangi qattiq ixlos bilan qattiq ularga qarshi turdilarki, mana asarlariga kelganda bir ko'z yugurtiramiz. Raddiyalar, o'sha Kalbiy degan o'sha davrdagi Mu'tazilalarning eng katta allomalariga qarshi raddiyalar ilmiy asoslarini belgiladilar. Aql, mana aql bilan naqlning orasidagi muvozanatni ko'rsatib berishdi. Maydon faqat aqliga suyanganlar bilan to'lganligi uchun ularga naqlni tashashligini o'zi mantiqsizlik edi. Chunki haqiqatda u Qur'on tanomay turibdi, menga uni tushunadigan ma'nosini aytib turibdi. O'sha aql bilan naql o'rtasida ularga haqiqiy mezonni, o'rta yo'lni ko'rsatishdi. O'zlarini asarlarida o'sha musahhihi ahli sunna aqoidul musliminning ma'nosi ham shu. Musulmonlarning aqidasini to'g'rilagan, intizomga, tartibga solgan zotlar sifatida maydonga chiqishdi. Aql qaysi darajada kifoya qilishligi va qaysi o'rinda aql yetmay qolishligini bular isbotladi. Ya'ni Imom Maturidiy va Imom Ash'ariylar isbotladi. Shu yerda qiziq bir hodisa bor. Imom Maturidiy va Imom Ash'ariylar bir-birlarini ko'rishmagan. Bir davrda yashashgan, bir-birlarini ko'rishmagan. U kishi ham o'zlarining kitoblarida bu kishini nomini zikr qilmagan, bu zot ham bu kishining nomlarini zikr qilishmagan. Bular bir-birlarini bilishmagan. Lekin qiziqligi, ajoyibligi, bular tuzgan ahli sunna val jamoa aqidasining matnlari bir-biridan farq qilmaydi. Farq qilsa ham lafziy farq qiladi. Asosiy 6 ta farq bor va buni furuatlarida 60 ga yaqin farq bor deyishadi, lekin bu farqlarning barchasi lafziy farqlar. Lafz jihatdan farq, ma'noda bir narsani aytishayotgan bo'ladi. Yoki bittalari deylik iymonni cho'qqisini aytayotgan bo'lsa, bittalari eng zaif iymonni aytayotgan bo'ladi ta'riflayotganda. Va aslida ikkalasi ham zaif iymon bilan kuchli iymonni ta'riflayotgan bo'lib chiqadi. Mana shu islom dinining haq maslak ustiga qurilganligi ham katta dalil.
Chunki bir-birini ko'rmagan ikkita odam ikkita davlatda yashab turib, hech ustozlari ham bir-birlariga aloqasi yo'q odamlar bir xil sistemadagi, bir xil usuldagi aqida matnlarini, aqida islohotini qilishgan. Mu'tazilalarga qarshi hali aytganimizdek, Imom Moturidiy aqlni, misol uchun Allohni yakkaligini aql bilan topsa bo'ladi, mantiq bilan topsa bo'ladi deganlar. Misol uchun. Lekin sam'iyot deydi. Ya'ni quloq bilan eshitiladigan xabarlar, ya'ni dalillarni ularni faqatgina matn orqali, vahiy orqaligina bilish mumkin xolos. 5 vaqt namoz o'qishligini siz xayolingizga keltirishingiz mumkin, aql bilan topishingiz mumkin. Uni lekin qaysi vaqtlarda o'qishligini aql topa olmaydi. Yoki deylik, halol va harom masalasiga aql noqislik qilib qoladi ba'zi o'rinlarda. G'ayb xabarlarini, qabr azoblari misol uchun, qiyomatdagi holatlar, kelajakda bo'ladigan hodisalarga aql imkoniyat chegaralangan. Ularni topa olmaydi. Ya'ni u kishi aytganki, aqlni topish kerak bo'lgan maydon ham bor. Uni inkor qilmaydi islom deganlar. Ya'ni haligi mu'tazilalarga qaysi aytyaptilar bu gapni. Masalan, Allohning yakkaligini qanaqa topamiz desa, dunyodagi har bitta narsani yaratuvchisi bor, ya'ni sababchisi bor. Lekin qidirib, izlab, topib boraversangiz, dunyoni abadiylik maqomida emasligini yaxshi bilasiz. Chunki abadiy narsa yo'q. Atrofingizga qarasangiz, doimiy dvigatel degan, misol uchun, doimiy energiya yo'q. Doim energiya yo'qolib boradi. Energiya yangitdan shakllanib kuchayib bormaydi. Bir energiya boshqa bir energiyaga, boshqa bir ko'rinishga o'tib boradi va buni dunyoni boshi borligiga dalil qilib keltirishgan. Dunyoni boshi bo'lgandan keyin uni kimdir yaratganligiga aql ishora qiladi deganlar. Mana buni topsa bo'ladi deganlar. Allohni bittaligini ham aql topsa bo'ladi deganlar. Ularga qarshi raddiyadi. Qanday qilib desa, masalan deganlar, agar farazan ikkita xudo bo'ladigan bo'lsa, ikkita parvardigor bo'ladigan bo'lsa, bittasi ikkinchisini g'oyasiga qarshi yurib qoladi. Dunyoda bir-biriga zid bo'lgan narsalar bor, u zid bo'lgan narsalar jamlanmaydi. Masalan, mandan bir vaqtni o'zida ham gapirishni, ham sukut saqlab turishlikni talab qilsangiz, uni imkoni yo'q. Yo men jim turishim kerak, yo gapirishim kerak. Gapirganimda sukut qilmayotgan bo'laman, sukut qilganimda gapirmayotgan bo'laman. Bir joyda tek turganimda tek turgan bo'laman, yurmayotgan bo'laman, yurganimda tek turmagan bo'laman. Mana. Agar farazan ikkita xudo bo'lsa deganlar, ikkita Alloh bir-bir ikkita Rabb bir-biri bilan tortishib qoladi va jamiyat dunyo butun borliq bir maromda tura olmaydi, buzilib ketadi. Mana shu aqliy, mantiqiy faraz bilan Allohning yakkaligini isbotlasa bo'ladi deganlar bu mu'tazilalarga qarshi aytilgan fikrlar. Ana endi nozik nuqta, shu joyda nozik nuqtani aytay. Bugungi kunda Maturidiylarni aqliga suyanadi, ular aqliga urg'u beradi. Oyat o'zi bizga kifoya edi. Agar Alloh Qur'oni Karimni oyatni nozil qilgan oyatga iymon keltirsak, bunaqangi mantiqqa kirishimiz shart emas edi degan odamlar maydonda aqliy, falsafiy jihatdan islom aqidasiga hujum qilayotgan dushman yo'qligida gapiryapti bu gapni. U dushman dunyoga kelgan paytida, u dushman maydonda turgan paytida siz oyatni o'zini gapirsangiz, ularga qarshi siz islomning haqiqatini isbotlab bera olmaysiz. Mana shu ma'noda ularga aqliy faqat aqlga suyanamiz degan g'oyadagi odamlarga qarshi ularning aqllarini qaysi darajada ekanligi to'g'risida mavzularni olib borganligi uchun aksar odamlar Imom Moturidiyni, aksar odam demaylik, bugungi kundagi ma'lum odamlar Imom Moturidiyni aqliga suyanganlikda ayblashyapti xolos. Aslida undoq emas. Xo'p. Asosiy manhajlari shu. Manhaj qanday? Birinchi o'rinda aqidaga aqlni ustun qo'ymaganlar. Ba'zi o'rinlarda ba'zi insonlar shu aqlni ustun qo'ygan, aql birinchi o'rinda deb ko'rgan, shu bilan adashgan deyshadi, unaqa emas. Eng qattiq shartlarni, hatto buni ahli hadis degan mazhab ulamolarimiz bor, ular aqidaga ohod xabarlarni olmaslik mavzusini Imom Moturidiylar ko'targani uchun tanqid qilishadi. Aqidada olish kerak bo'lgan matnlar, oyat qat'iy bo'lish kerak, yaqinni ifoda qiladigan darajadagi ma'nosi boshqa yo'l tomonga burib bo'lmaydigan darajada bo'lish kerak yoki hadis mutawatir bo'lish kerak.
Ohad hadislar zonni ifoda qiladi degan gap Imom Maturidiyning gaplari bo'ladi, hisoblanadi. Bu joyda ham Mu'tazilalarni ham ohad hadisni olmasligi to'g'risida gap bor, lekin Imom Maturidiylarni aqidaga olmaslikni farz darajasiga ko'tarmaslik ma'nosida tushunish kerak. Usulda shu. Ya'ni qabr azobini inkor qilish gunohi kabira hisoblanadi. Misol uchun, yoki mezonni inkor qilish gunohi kabira hisoblanadi. Uni masalan Allohning yakkaligini inkor qilish bu kufr hisoblanadi. Mana shunga o'xshagan o'rtasidagi farqlar bor. Demak, mana biz tushungan mavzuda, hozirgi holatda sodda til bilan aytganimizda Imom Maturidiy, Abu Mansur Maturidiy rahimahullohning maydonga chiqib kelgan davrida maydon to'la dahriy tabiat fikriga suyangan, aql bilan islomni buzishga harakat qilayotgan jamoalar bor edi maydonda. Ularni qo'llarida mantiq degan qurol bor edi. O'sha mantiq bilan islomni kemirishni boshlashgan paytida Alloh subhanahu va taolo ularni maydonga chiqardi. Bular qilgan xizmat, bu zotlarning shogirdlarini qilgan ixloslari bilan ahli sunna val jamoaning aqidasi saqlanib qoldi. Alloh subhanahu taolo ularga juda katta g'ayrat berdi, o'sha g'ayratlari bilan botil aqidalarni, bugungi kunga biz o'ylayotgan ko'rib turgan botil aqidalarni barchasini bular o'z davrida ilmiy asosda sindirib tashlashdi. Endi orada ba'zilar aytishi mumkin, nima uchun Hanafi mazhabidamiz deymizda, aqidada Maturidiy mazhabidamiz deyiladi degan savollar bor. Ba'zi odamlarda biz ko'rganmiz va bugun bizgina so'ralyapti bizdan ham. Ummatning furuat masalalarida, ya'ni furuat deganda fiqhi amaliy masalalarda, fiqhi amaliy masalalarda 4 ta mazhabi bor. Fiqhi amaliy masalalarda 4 ta mazhabi bor. Bu mazhablar Imom Abu Hanifaning mazhablari, Imom Malik, Imom Ahmad ibn Hanbal, Imom Shofiy mazhablar 4 ta mazhab hisoblanadi. Bularda din, islom ummatining din fiqhga amal qilish kerak bo'lgan barcha amaliyotlar manbasi jamlangan. Bu 4 ta mazhabning ichida shariat ko'rsatgan narsalarning birortasi qolmagan. Ya'ni shariatning asllari, usullari buni ichida bor. Ya'ni fiqhiy ma'noda, amaliyot, muomalat ma'nolarida. Buni furuat deyiladi. To'g'ri, ahli hadislarning ham fiqhi bor. Ahli hadislarningkida ularni ham tan olinadi. Endi aqidada ham 3 ta mazhab bor. Bu usul deyiladi. Usulda furu' emas, ya'ni asosiy tana. Aqidada 3 ta mazhab bor. Bu 3 ta mazhabni payg'ambar sollallohu alayhi va sallam bashorat qilgan alaykum bi sunnati va sunnati xulafai roshidin al-mahdiyin yoki boshqa bir alaykum savodil azam hadislari bor, o'sha jamoat hisob deyiladi. Bular kim desa, ash'arilar, maturudiylar va ahli hadis aqidalari. Bular o'rtasidagi ham haliga aytganimizdek ba'zi ixtiloflar bor. Bu ixtiloflarni aksari lafzi ixtiloflar. Lekin keyinchalik ulamolarning ba'zi e'tiroflari bor. Ahli hadislarni bir sifatni isbot qilishdagi g'uluvlari va Maturidiylarning davomchilarining bir sifatni ta'vil qilishdagi g'uluvlari sabab bo'lib, ahli hadis bilan Imom Maturidiy va Imom Ash'ariyning bunyod qilgan madrasalar o'rtasida ozgina uzoqlashish bo'lgan ma'lum bir davrlardan keyin. Ayniqsa hozirgi kunda bu uzoqlashishdan juda katta foydalanyapti ba'zi odamlar. Bunga ilmiy saviyasi, ilmiy manhaji yetmagan odamlar aralashmasligi kerak. Agar Imom Maturidiy ta'ni yetkazmoqchi bo'lsa, Imom Maturidiy haqlarida bir matnni kimdir tarjima qilgan bo'lsa, uni olib turib ta'ni qilmoqchi bo'lsa, uni shu ta'ni qilayotgan odamning zimmasiga juda katta narsa yuklanadi. Birinchidan Imom Maturidiyning barcha kitoblarini o'qib chiqish kerak bo'ladi va o'zining zamonasidagi aqidalarni yaxshi o'rganib chiqish kerak bo'ladi va bu o'sha aytayotgan gapini qaysi aqidaga qarshi gapirayotganligini isbotlash kerak bo'ladi va uning qaysi asosdan kelib chiqqanligini topish kerak bo'ladi. Bu narsalar, yana 5-6 ta narsalar bor. Bularni bilmasdan turib, bir kishining tarjimasini o'qib turib, Abu Hanifani shogirdlari yoki Imom Maturidiyning shogirdlari adashgan, Maturidiylik ahli sunna emas degan gaplarni tarqatishlik o'ta xatarli gaplardir. Bu ummatni aqidasiga o'sha tarixda bo'lgan hujumlardan biri hisoblanadi. Xo'p.
asarları doğrusu ham mana kitobda juda ko'p narsalarni berganlar hazrat Imom Maturidiy davrlarida ya'ni asosiy yozgan kitoblari raddiyalardan iborat. Mu'tazilalarga qarshi raddiyalar yozganlar, Jahmiylarga qarshi raddiyalar yozganlar va eng mashhur bu kishini eng mashhur qilgan asarlardan biri Ta'vilat ahli sunna degan kitoblari bor, Qur'on tafsiri bu. Mana shu Imom Maturidiyning aslini ko'rsatgan, ya'ni mahobatini, haybatini ko'rsatgan asar. Bu kishi o'sha Maturid qishlog'idan chiqmasdan turib, ilmni shu darajada mukammal, aqliy, mantiqiy asoslarni shunaqa mukammal yechganlarki, bu kitobni ko'z yugurtirgan odam o'sha davrdagi asarlar bilan solishtirib ko'rsa, juda ham yuksak saviyaga ega ekanligini ko'radi. Bunga ham demak kitoblarga murojaat qilamiz. Mana Hidoyat imomi degan kitobda bunga ham to'xtalganlar. Ularni ham demak bildik. Demak manhajdan tushundik-a. Demak Imom Maturidiyning aqliy dalillarga ko'proq urg'u berishlarining asosiy sababi aql bilan islomga hujum qilayotgan g'oyalarga qarshi chiqqanliklari sababli bo'lgan. Masalan sizga savol beraman. Bir dahriy odam keldi deylik oldingizga. Menga Allohni borligini tushuntirib ber dedi. Shunda siz Qur'oni Karimdan oyat keltirsangiz, u qabul qilmaydi uni. Chunki uni tushunchasi, g'oyasi, ideologiyasi dahriy. Qur'onni tan olmay turibdi. Qur'onni tan olganda Allohni borligini bilardi. U Qur'onni tan olmay turgan odamga, demak, unga o'zini mantiqi bilan, o'zi tushunadigan saviya bilan qaysi ilmni bilgan bo'lsa, o'sha ilm asosida Allohni borligini isbotlab berishingiz kerak bo'ladi. O'sha gapni gapirayotganingizda siz na matnga suyanasiz, na boshqa asoslarni keltirasiz. Bu sizni dinga xilof qilganingiz bo'lmaydi. Balki voqealikka qarab, vaziyatga qarab, o'sha vaziyatdagi odamning saviyasiga yarasha gap topib gapirayotgan bo'lasiz. Xuddi mana shu ta'rif Imom Maturidiyning davridagi dushmanga qarshi raddiyalarida ko'rinadi. Bugun endi o'qib, nimaga hadis yo'q bunda, nimaga oyat yo'q bunda, yoki nimaga oyat turganda o'zini aqlini gapiradi bu degan tanalar bir oz shoshqaloqlik va bir oz o'sha zamon ilmiy asoslariga bee'tiborlik hisoblanadi. Xo'p, islom ulamolarining tarixi bor. Ya'ni islomda rijol ilmi degan alohida ilm bor, ya'ni insonlar alohida bir kitobni olasiz, o'qisangiz faqat odamlarning nomidan iborat. Haddasana fulan, haddasana fulan, haddasani fulan. Mana shunaqa ketadi. Menga falonchi aytib berdi, unga falonchi bizga aytib berdi, falonchi bizga aytib berdi. Faqat nomlar, faqat ismlar. Hech narsa yo'q. Rijol ilmi deydi shuni. Bu islom ummatining kashf qilgan ilmlaridan, eng mashhur ilmlardan. Rijol ilmlarini bilgan odamlar kimdan qaysi darajada ilm olish kerakligini juda daqiq bilgan insonlar hisoblanadi. Endi Ash'ariy va Maturidiylik aqidasida islom ummatining tarixida bu islomga xizmat qilgan ulamolarni har sohada, ulamolarning har sohadagi nomlarini ko'rsangiz, Ash'ariy va Maturidiylikni juda katta ulkan haybatiga, ulkan makonatiga ega ekanligini bilasiz. Mana Qur'on ilmlari, tafsir ilmlari borasida ham Maturidiy aqidasida, Ash'ariy aqidasida bo'lgan imomlarimizdan Imom Qurtubiy. Bu zot Shofiylardan bo'lganlar va bu kishi Ash'ariy aqidasiga mansub odamlardan bo'lganlar. Imom Ibnul Arabiy, Fahruddin Razi, Ibn Atiyya, Jaloliddin Mahalliy, Qozi Bayzoviy, Qozi Bayzoviy bu kishi Maturidiylardan, shogirdlaridan. Imom Sa'olibiy, Abu Hayyon, Ibn Nul Jazari kishi, Imom Zarkashi, Jaloliddin Suyuti, Alusi, Zarqoni, Nasafiylarning bir nechta Nasafiy bor, hammalari deyarli Hanafiy mazhabida bo'lishgan, fiqhda, aqidada Maturidiy mazhabida bo'lishgan. Va boshqalar. Hadis ilmida Ash'ariylardan Imom Hokim, Imom Bayhaqi, Xatib Bag'dodiy, Ibn Asokir, Imom Xattobiy, Abu Nu'aym Asbihoni, Qozi Iyos, Ibn Saloh, Munziri, Imom Navoviy, Izziddin Abdussalom, Haysami, Mizzi, Ibn Hajar, Ibn Munir, Ibn Battol va boshqa hokazolar. Bular barchalari ba'zilari Ash'ariy, ba'zilari Maturidiy bo'lishgan.
sunan kitoblarimizni sharhlaganlardan Iroqiy, Ibn Iroqiy, Ibn Jammoa, Ayni, Aloi, Ibn Furoq va boshqa. Laknaviy, Zubaydi, Bayquni, Aliyul Qori, Maturidiylardan bo'lganlar. Fiqh usullarida Ibn Nujaym, Hanafiylardan, Maturidiy bu kishi ham, Imom Kosoni, Saraxsi, Zaylai, Mavaraun Nahr yurtining imomlari, shu bizni yurtlardan chiqqan fiqh borasidagi ulamolarning 99% Maturidiy bo'lgan. Aqidada Maturidiy bo'lgan. Qiziqligi bir qishloqda Alloh taolo barakot bersa shunaqa bo'ladi. Ixlos kerak bo'lar ekanda shunaqa ixlos shogirdlarning ixlosi bularni maydonda zafar topishligiga sabab bo'lgan. Bir qishloqda ilm o'qib o'rganib dinni himoyasi uchun jonini bergan, hayotini bergan, fido qilgan insonlar bugungi kunda yer yuzini 50%dan, ya'ni musulmonlarni 50%dan ko'pi Maturidiy aqidasida. Qolganlari bir 40% atrofida boring. Ash'ariy aqidasida. Imom Shofiy, Shofiy mazhabining deyarli barchasi Ash'ariy aqidasida bo'lgan. Kim Shofiy mazhabida bo'lgan bo'lsa. Endi ahli hadislar bor, mana Imom Buxoriylar, Imom Muslimlar, bularda endi hadis borasida salobat bo'lgan, ular o'zlari ijtihod qilgan. Ular qandaydi mazhabga ittibo qilishmagan. Ba'zilar qilgan degan gaplar ham bor, qilganlarini ham isbotlaganlar bor fiqhlarga ko'ra. Lekin umumiy gap shu. Demak, bu borada ham har bir mazhab ulamolarimiz, ya'ni fiqhiy mazhab ulamolarimiz orasida shu gaplar bor. Mashhur Shayxul Islom Ibn Taymiyya rahimahullohni o'zlarining davrlarida bir necha bor ushlab taftish qilgan qozilar. 30 yillik hayotlarida 7 marta qamalganlar. 7 marta zindonda yotib chiqqanlar. Umumiy hisobda 5-6 yil zindonda yotganlar. Shu qamalishlariga, zindonga tushishlariga sabablardan bittasi aqidada qaysi aqidadasiz degan taftish bo'lgan. Ibn Hajar Fathul Boriyda keltirganlar shuni voqeasini. O'shanda Ibn Taymiyya rahimahulloh o'sha vaziyatda men ash'ariyman deb e'lon qilganliklari uchun qo'yib yuborishgan. Faras qiling, Ibn Taymiyaning rahimahulloh yashagan davridagi muhit, ulamolar, zabardast allomalar Ibn Taymiyani olib kelib, qozini oldida taftish qilishib, uni aqidasini surishtirishganda, men ash'ariyman deb chiqib ketishligi ash'ariy aqidasining ahli sunna val jamoadan ekanligiga dalolat qiladi. Chunki u kishini taftish qilganlarning barchasi juda mashhur ulamolar bo'lgan. Demak, bu xulosalar bilan biz hozir kifoyalanamiz. Sababi Alloh subhanahu va taolo bu ulamolarni aytganimizdek martabasini, maqomini o'zi yuksaklarga ko'tarib oladi. U zotlar to'g'risida himoyaga ular muhtoj emas. Lekin bugun o'shalar hozirgi kunda ba'zi odamlarni chiqib Imom Ash'ariyni yoki Imom Maturidiyni tanqid qilib, ularga nisbatan ta'na yetkazayotganlarga bu gaplarni yetkazish kerak. Ularni qilgan xizmatini oldida va odamlarni bu hozirgi ba'zi yosh bolalarning gaplari farqchaqaga arzimaydi. Ular dalilsiz, faqat ko'chirmachilik bilan gapirishyapti. Kimdir tarjima qilib beradi yoki o'zi ozgina arab tilini biladida, u o'zi tarjima qiladi va hokazo, hokazo. O'sha hozirgi sanab chiqqanimiz Qur'on ilmlarida, hadis ilmlarida, sunan sharhlari, musannifot sharhlarida, fiqh usul borasidagi Ash'ariy Maturidiy ulamolarining barchalari Imom Ash'ariyning haqlarida va Imom Maturidiy haqlarida juda chiroyli gaplarni gapirishgan. Buni misollari ham bu kitobda bor, mana bu kitobda. Mana ba'zilarini aytamiz. Imom Abu Mansur Maturidiy rahmatullohi alayhi haqlarida Tamimiy aytadilarki, Imom Maturidiy tengdoshlardan ustun bo'lgan. Zamon u bilan ziynatlangan, ya'ni shunaqangi bir zamonni gavharlardan bo'lgan odamlar o'z davrini. Uning ta'lifotlari keng tarqalgan. Yozgan asarlari dar ko'chaga chiqqan zahoti e'tibor tortgan. Tarixga ham qarang, bugungi kunga ham qarang. Ixlos bilan qilingan ishni xalq qabul qiladi. Ularning ixlosi, ularning haqiqati shunaqa kuchli bo'lgan. Hissiyot bilan qilingan ishlarni faqatgina qandaydir kimdandir zarba yeganlar o'zi uchun manfaatga, foydalanish uchun qabul qiladi. U ozgina fursat ko'pikka o'xshaydi. Bir payt fursat tugagandan keyin u ko'pik yoriladi. Lekin ixlos bilan qilingan asarlar, mana aytayaptilarki, asarlar juda keng tarqalgan.
qayoqqa borsa muxolifni oldiga asarini qo'ysa og'zi og'zini burnini bekitib qo'ygan, gapirolmay qolgan. Chunki aqida masalasida aqlni qo'yaman desa aqldan ham bu aqida ustun ekanligini ko'rsatib berishgan. Abu Mu'in Nasafiy rahmohulloh ham o'zini Tabsira degan kitoblari bor. Shunda Imom Moturidiy haqlarida aytadiki, agar Hanafiylarning ichida faqat Imom Abu Mansur Moturidiy bo'lsa ham kifoya qilardi deganlar. Abu Mu'in Nasafiy juda ham mashhur allomalardan, bu kishi ham Hanafiylardan usul borasida mashhur asarlari bor, e'tibor tortgan, ummat manfaat olgan odamlardan. E'tibor beryapsizmi? Agar Hanafiylardan bir dona Abu Mansur Moturidiy o'zlariga qolganlarida kifoya qilardi degan gapni aytganlar. Bunaqangi maqtovlar ulamolar ichida juda ko'p. Asarlarini ham aytdik, juda ko'p asarlari bor. Keyin ayniqsa hozirgi kunda bizni kamchiliklarimizdan, ya'ni ummatni kamchiliklaridan biri Imom Moturidiyning juda ko'p asarlari qo'lyozma holatda turibdi. Hali tarjima qilinmagan ancha asarlari bor. Ba'zi asarlari bor, u kishiga nisbat berilardi oldinroq. Masalan uchun Fiqhul Akbarni sharhi degan kitob bor, shuni Imom Moturidiyning asari deyishardi, keyin ma'lum bo'ldi ilmiy asoslarda u kishining asari emas ekan. Keyin Sharhu Ibona degan kitob bor, Ibonani sharhi, buni ham Moturidiyning asari deyishgan, lekin u ham u kishining asari bo'lmay chiqqan. Lekin o'sha Ta'viloti Ahli Sunnalari bor, ya'ni maktubotlar bor, boshqa-boshqa asarlari bor, mashhurlarini qilishgan, lekin yana ko'p qo'lyozmalarda yangi-yangi kitoblar u kishiga tegishli ekanliklari haligacha o'zini asosini topyapti va bular ahli sunna val jamoani ayni imomlari aqidada bo'lishgan. Zubaydiyni Ihyo Sunnanga sharhlari, Ihyo Ulumiddinga sharhlari bor. Shu Ihyo Ulumiddinni sharhida aytganlarki, ulamolar, ya'ni ulamolar deganda qadimdan o'sha bugungi kungacha bo'lgan ulamolar ahli sunna val jamoa degan gapni gapirsa, 3 mazhab ko'zda tutiladi. Yo 2 mazhab ko'zda tutiladi. Yo Ash'ariylar yoki Moturidiylar. Ahli sunna deganda shular nazarda tutiladi. O'zi ahli sunna val jamoa degan istiloh sahobalar davrida bo'lmagan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ham ahli sunna val jamoada bo'linglar degan hadislari yo'q. Sahobalarda ham yo'q. Eng birinchi bu gapni tobiyinlardan Ibn Sirin aytganlar, Buxoriyda kelgan edi menimcha. Buxoriyda rivoyat bor, ahli sunna val ihtido deganlar u kishi. Ahli sunna degan istilohni birinchi Ibn Sirinlar, ya'ni tobiinlar boshlashgan gapni. Keyin shu ahli sunna sahobalarni yo'lini ushlagan, salaflarni yo'lini ushlagan ahli sunnani haligi aytganimizdek aqidasiga maydonda aqliy hujumlar, falsafiy hujumlar, mantiqiy hujumlar boshlanganda haqiqiy mujodalani, ilmiy maydondagi jangu jadalni Imom Moturidiylar qilishgan. Mavzuimizni asli shu, mag'zi shu. Bitta gapni ushlab olib, u kishini aqlga suyangan devorishlik bu insofdan emas. Albatta haligi aytganimdek, agar haqiqatda ilmiy asosingiz bo'lsa, o'tiring, kitoblarni olib kelib, ko'rsating. Mana mana shu kitoblarda manaqa degandingiz va kimga aytganligini isbotlab bering. Kimga aytganligi muhim. Chunki hali aytganimdek, masalan bir dahriyga men Allohning borligini isbotlashlik uchun ba'zi gaplarni, jumlalarni tutsam, u Qur'on oyatda yo'q, hadisda bo'lmaydigan bo'lsa, men gunohkor bo'lmayman. Men uni tiliga munosib, uni mantiqiga munosib javob beryapman. Shuni rivoyat qilib, keyin kelajakda bir kishi xuddi Imom Moturidiyga xuddi shunaqangi ta'na bo'lgan. Mu'tazilalar aqlga faqat aql, aql, aql deb tursa, u kishi, ha, aql, lekin aqlni barnisiga nima deysan? Aql mana bu joyga qanaqa javob beradi? Halolni qanaqa ajratadi aql? Haromni qanday ajratadi? Bomdodda vaqtini quyosh chiqmasdan oldin o'qishligini qayerdan topadi degan savollarni Imom Moturidiy berganlar. Mana mana shu savollar bugungi kunda ba'zi o'zini bilmagan odamlar tomonidan tanqidga uchrayapti. Bu tanqid o'rinsiz tanqidlar. Yana bitta narsa bor. Imom Moturidiyni rijol, haligi aytganimdek, rijol ilmlarida deyarli nomlari zikr qilinmagan. Deyarli, masalan Ibn Taymiyya ham rahimahulloh rijol olimlardan, shogirdlari Imom Zahabiy ham rijol olimlaridan va boshqa-boshqa ulamolar bor. Rijol deganda haligi siqa-siqamaslik, hadis rivoyat qilish qilmaslik ma'nosida gaplar. Nimaga Imom Moturidiydan rijol ilmlarida zikr qilinmagan desa, chunki u kishi hadis rivoyat qilmagan. Roviylar malakasidagi, ya'ni malaka deganda nima deylik?
vazifalari rivoyat qilish bo'lmagan. U kishini vazifalari ahli bid'atga qarshi ilmiy raddiya bilan shug'ullanish bo'lgan. O'sha maydonni to'ldirgan ular. Agar hadis rivoyat qilganlari deydi, u kishi to'g'risida rijol ulamolari albatta nimadir aytishadi. Bitta sababi shu. Yana bitta sababi Bog'dod o'sha paytda Abbosiylarning xilofati markaz hisoblangan. Imom Maturidiy bizda Samarqandda yashaganlar. Orada markazdan uzoqlashish bor. Markazdan uzoqlashib bo'lgandan keyin unaqa o'sha davr o'zini davrida tanilish kam bo'ladi. O'sha davr ulamolari. O'shaning uchun o'z davrining ulamolari ular haqida yuzma-yuz ko'rib, palonchi edi, pisonchi edi deb rijol ma'nosida gapni gapirishmagan. Imom Ash'ariy bilan Imom Maturidiyni qilgan katta xizmatlari faqat aql deydiganlarga raddiya sifatida naqlni borligini ko'rsatib va aql bilan naqlning o'rtasidagi muvozanatni topib berishgan. Mana shu muvozanat ahli sunna va jamoaning aqidasi ekanligi shakllangan. Bu mavzu menimcha yetarli hozirgi holda gapirganimiz. Sababi mavzuni ilmiy taglariga kiradigan bo'lsak, ko'p holatda zerikib qolamiz. Sababi juda ilmiy istilohlari ko'p. Hali aytgandek bitta misol keltirdim, hali deylik Allohning borligini aql topa oladi degan gap. Mana Imom Maturidiyning gaplari aql topa oladi, to'g'ri. Lekin bomdod vaqtini aql topa olmaydi. Ramazonni aynan Ramazon ro'zasi kuni tutishligimizni naqldan olishimiz kerak, Qur'ondagi oyatdan olishimiz kerak. Bunga naql kerak-ku deb gapirganlar mana shu usullardan biri. Bunga o'xshagan barcha aqidada masalan iymon bilan islom bittami, alohida narsami, iymon ziyoda bo'ladimi, nuqsonga uchraydimi? Mana shunaqangi sarlavhalar bor. Bu sarlavhalarni bahslashuv maydoni ilmiy maydon. Ko'chada hamma uni bahslashi kerak emas. Bizning vazifamiz nima? Aqidada Maturidiy mazhabiga muqayyad bo'lishimiz kerak, chunki biz ijtihod darajasidagi odamlar emasmiz. Mujtahid bo'lmagan odamlarning mazhabi Qur'on sunnat hisoblanmaydi. Bu mening gapim emas, mana Shotibiyni muvaffaqiyat kitoblarida va boshqa ulamo, juda ko'p ulamolar aytgan, omining manbasi o'zidan oldingi olim deyshgan, ya'ni mujtahid deyshgan. Ya'ni mazhab shu. Butun ulamolar aytadiki, omi mazhabga ergashishligi shart deyshgan, chunki u Qur'ondan, oyatdan, hadisdan bir narsa chiqarib olishlik malakasidagi odam emas. Bunga nima dalil desa, Qur'oni Karimda Alloh taolo fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun degan, agar bilmasanglar biladiganlardan so'ranglar degan. Mana shu kunlarda Imom Maturidiyga tashlanayotganlar bu narsaga ko'zlarini ochishligi kerak. Katta ulug' ulamolarga nisbatan bunaqangi ta'nalardan ehtiyot bo'lish kerak. Xohlashsa kelib o'tirishib Imom Maturidiyni haqiqatda adashganligini isbotlamoqchi bo'lsa, o'zlarini asarlarini o'qib chiqsin. Ilmiy asar qilib yozsin. Mana bugungi kunda Said Fuda degan mashhur olim bor. Bu zot aynan Imom Maturidiyni ta'vilot ahli sunna kitoblari bo'yicha ilmiy ishlarni qilganlar. Arablarni ichida yurganlar bo'lsa, Said Fudani oldiga borishsin. U kishini bilan o'tirib ikki og'iz gaplashsin, ko'radi qanaqa saviyasiz holatda katta odamlarga tosh otayotgan bo'lib qoladi. Shu narsaga e'tibor berish kerak. Men bugun bir qiziq voqea bo'ldi. Yaqin do'stlarimiz bizni ko'rayotganlarga bir ibrat sifatida aytay, balki o'sha bugungi hodisani qahramoni ham meni ko'rayotgandir. Menga telefon bo'ldi, ya'ni Facebookdan, Messengerdan Talaba ilm degan bir bola, o'zidan so'rab oldim, bu o'rtamizdagi suhbatni aytaman jonli efirda, maylimi desam, bo'pti, aytavering, qo'lingizda, sizga roziman dedi. U telefon qilib bir hadis so'radi mendan. Hadisni o'zbekchasini so'radi. Shu shaytonni Odam alayhissalom o'rtasidagi qanaqadir qissa. Endi bunaqangi qissalarni eshitsangiz, o'zbekchadan qiyinda topish. Keyin men aytdim, arabiy matnni tashlab yuboring dedim, o'sha qaysi hadisligini desam, arabiy matnni men bilmayman dedi. Ha, u arabiy matnni topsangiz berarsiz dedim. U savol beryapti o'yladim. Keyin birdaniga ikkinchi savol, nimaga bizni ustozlarimizni sizlar tanqid qilyapsizlar dedi. Ha, kim siz ustozingiz? Ha, o'shani Abdulloh Zufar degan shayximiz bor, nimaga tanqid qilyapsiz dedi. Endi birinchidan arabiy matnni bilmasangiz, ilmni o'zbekchada o'qiyotgan bo'lsangiz, men bir gapni gapirgan bo'lsam, dalilim bilan gapirdim. Ular haqida mana gaplari bor. Qiyos haqida umuman ilm o'qimagan odamlar ular. Qiziqligi o'sha Abdulloh Zufar degan bola Abu Hanifalar haqida gap ketsa,
ularni yahudiylarga qiyoslayapti. Butparastlarga qiyoslayapti. Abu Hanifa haqida gap ketayotganda ularni butparastlarga qiyoslayapti. Lekin o'zini tanqid qilsak, o'zi haqida gapirsak, o'zini Rasulullohga qiyoslayapti. Rasulullohga ham shunaqa ta'na bo'lgan, payg'ambar alayhissalomga ham shunaqa ta'na bo'lgan, deyapti. Ha, Abu Hanifaga ham ta'na bo'lgan, desa, yo Abu Hanifani yahudiylarga qiyos qilar ekanlar, o'zlari haqida, o'zlarini shatohatlari, adashishlari, yo'ldan toyilib ketganlarini aytilsa, bu kishi Rasulullohga o'zlarini misol qilar ekanlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan bunaqangi usul bilan, bunaqangi qiyos bilan ta'assub qilmaslik kerak. Keyin yana o'sha bir rahmatli Turkiyada dunyodan o'tib ketgan bir yigit bor edi. O'sha kishini ham ustozim deb qoldi va u kishi haqida ham yangi mavzu qilib ocha boshladi. Keyin men aytdim, maqsadingiz nima? Siz birinchi hadis so'radingiz mendan. Endi bu yo'llarni gapirib ketyapsiz. Siz deydi, zolimlarning ichida yuribsiz. Siz deydi, tog'utlarga xizmat qilyapsiz. Tog'utlarning ichida yuribsiz, dedi. Men qatta siz qattasiz dedim. Desam, men deydi, Rossiyada yuribman, deydi. Ha, siz zolimlarning ichida emasmisiz, dedim. Desam, g'alati bo'lib qoldi. Mana bu endi men misol tariqasida aytmoqchiman, hozirgi kunda xuddi mana Imom Maturidiyga hujum qilayotganlar, Imom Ash'ariylarni adashgan deyotgan odamlar mana shular. O'sha bolalar, sanlar deydi, Maturidiyni aqidasini talqat qilib yuradi, deyapti bittasi kecha. Xuddi shular. Arabiy matni yo'q. Bitta hissiyotga, his hayajonga berilgan Abdulloh Zufar degan bir bolasi bor, chiqib olib turib, yaqinda yana bitta qiziq voqea bo'ldi. Mavzuyimizni sal erkinlashtirish uchun aytayapman. Savol jo'natishdi menga. Savolda, ya'ni savol-javob. Bitta so'ragan. Gayi to'xtatsa, unga pora bersa bo'ladimi? Desa, javobda bu pora emas bu. Gayilarning hammasi it. Itga so'yak tashlab ketaverasan, deydi. Bu qani dalil? Qani oyat? Qani hadis desangiz, nima deydi? Suhayl Rumiyni misol deydi. Qiyosni qarang. O'sha gayilarning ichida 5 vaqt namoz o'qiydigan odamlar bor. Gayilarning ichida Allohni tanib musulmonman deb yashagan Muhammad ismli, Ahmad ismli musulmonlar bor. Bu bir. Mayli, o'sha shaxsiyatlar tepasida alohida gap. Lekin gayilar qizil chiroqdan o'tgan odamni jinoyat hisoblanadi bu. Qizil chiroq narigi tomondagi odamni haqqini yeyish hisoblanadi. Birovni haqqiga tajovuz hisoblanadi. O'shalarni qizil chiroqdan bosib o'tib ketgan odamlarni to'xtatib ularga jarima yozishligi qonuniy asos hisoblanadi. Qur'onda, hadisda dalili bor buni. U dalil asos bo'la oladi unga. U yo'l harakati qoidalari shariatda yo'q. To'g'ri, unga endi amal qilmas demaymiz-ku, lekin gayilarning hammasi it deb o'rishlik uchun juda ham insofdan chetda bo'lish kerak. Juda ham, juda ham. O'sha Abdulloh Zufarni men qaytadan nomini aytayapman. Nomini bu odamni ko'proq tarqatish kerak. Bu juda ham xavfli gaplarni gapiryapti. Bu gapi juda ham xatarli. Odamlarga ko'chada xohlagandek yuraveringlaring demoqchi. Ishtiroq bo'lsa, jarima bo'lsa, qo'liga 3-4 so'm pulni berib ketaver degani. Alloh harom qilgan narsani halol sanashga ijozat beryapti. Alloh qaytargan narsani bu qilaver deyapti. Mana shu Imom Maturidiylarga ta'na toshini otayotgan jamoat. Imom Maturidiylarni adashgan deydigan odamlarning aynigan kalla mana shu kallasi. Aqlni ahvolini qarang. Yana ba'zi narsalarni aytish kerak. Odamlar, qaytadan aytaman, Qur'on oyatini, hadis nabaviylarni keltirgani bilan haq bo'lib qolmaydi. Ahli sunna va jamoa nima desa, oyat va hadislarda tarixdan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bugungi kungacha kelgan ulamolarning jamoatini aytiladi. Hozirgi kundagi jamoatni aytilmaydi. Bu gapingizni faqat siz gapiryapsiz, kecha chiqdingiz degan gapga qarangki, payg'ambarga ham shunaqa deyishgan. Mana kecha chiqdim, bugun chiqdim, deydi. Masalan, payg'ambar alayhissalom haqda chiqqanlar, sanlar botilda chiqyapsizlar. Farqi bor. Ha, haq doim kam bo'lgan.
Qur'oni Karimda haq haqida kelsa faqat oyatlarda sizlar kamchilik bo'lasizlar degan, deyapti. Ha, bu oyatni shiyalar ham aytadi. Yer yuzida 95% ahli sunna val jamoa, 5% shiya bor. Demak, shiya haq ekanmi? Sizlarni qiyos ma'al fariqiylar bilan Abdulloh Zufar va uni atrofidagilar. Shuni yaxshi bilish kerak. Bunaqangi matn keltirishda, oyat keltirishda mahliyo bo'lib o'tirmasdan undan chiqayotgan ma'noni, usuliga tushishligini bilsangiz ergashasiz. Bilmasangiz bunaqangi shubhali, xatarli odamlardan uzoq bo'lish kerak. Birorta mazhabga muqayyat emasman deydi. Birorta mazhabga muqayyat bo'lmaslik uchun biz hozir bilgan hadislarni hammasini bilish kerak. Kanzul Ummonni yodlab chiqish kerak. 45 ming hadisi bor. 45 ming dona hadisi yodlab chiqsa kifoya emas asli shu ham. 45 ming hadisni bitta turuqi bilan hisoblasangiz 45 mingta hadis. Kanzul Ummonni xususiyati shu. Faqat bitta turuq bilan kelganini bitta hadis deb olgan. Lekin har bitta hadisni ikkitadan boshlab 80 tagacha yo'nalishi bor. Hisoblasangiz Imom Molikni aytgan sanog'iga ko'ra millionga yaqin hadis bor. 45 ming o'zi millionga yaqin turuq, o'sha hadislarni turug'i bilan 200 ming, 300 ming, 400 ming, 500 ming degan hadislar bor. Ularni bilmasdan turib hadisni o'zidan fiqh aytaman desa, mana shu Alloh asrasin, tuppa tuzuk shariat butun ummat ittifoq qilgan narsani yo'qqa chiqarib turaveradi. Yo'l qoidasini buzib, ishtirob berib ketaver deyapti. Odamlarni jinoyatga boshlayapti. Shariat nomidan Suhayl Rumiyni bunga dalil qilyapti. Suhayl Rumiyni to'xtatgan odamlar, Suhayl Rumiy yo'l qoidasini buzganda to'xtatishmagan. Suhayl Rumiy hijrat qilaman degan paytda to'xtatishgan. Ya'ni Makkadagi mushriklardan ketaman deganda. Ha, boshqa hozir o'lkalarda musulmonlar yashayapti. Musulmonlarni qanaqasiga u Suhayl Rumiyga qarshi chiqqan mushrikka tenglashtirib oladi. Ana e'tibor beringlar. Ta'assuf shu. O'zi qarshi bo'lgan tarafni doim yahudiylarga, mushriklarga taqqos qiladi. Agar o'ziga tanqid bo'lsa, uni o'zini doim Rasulullohga misol qilaveradi. Bu ta'assub bu. Ayni ta'assubni o'zi shu. Shiyalar xuddi shunday qilishgan. Shiyalar xuddi shunday qilishgan. Haq yo'l, sahobalar 100 mingdan oshiq sahobalarni haq yo'l deganini ko'rib turib, ularni hammasini adashganga chiqarib, o'zlari alohida jamoat bo'lib olishgan. Mana bugungacha islom ummatini boshi og'rig'i. Yer yuzida Ibn Taymiyaning gaplari bor. Yer yuzida barcha bid'at ahllarini shiyalikdan nasibasi bor deganlar. Ya'ni ta'assubdan demoqchi bo'lganlar. Mana shu Abdulloh Buxoriy degan yoki Abdulloh Zufar degan yigitcha yetkazinglar shu gapni inshaalloh. Bizning boshqa nomlarimizni aytmasalar, aytmasinlar, biz aytamiz ularni. Chunki bid'at ahlini aytib tanitishimiz kerak atrofga. Biz mashhur o'sha Saudiyada o'qiyotgan yaxshi ahli ilm, xolis, samimiy, chuqur ilmga ega insonlardan ham maslahat so'rab ko'rdik. Ular ham shu bolani qilayotgan ishidan juda ham xavotirda va xatarda, hatto ba'zilar xavotir qilib o'zlarining faoliyatlarini to'xtatib qo'yishdi. Bu agar shu odamga o'xshab ketadigan bo'lsa bizni fatvo jarayonimiz degan ma'noda. Bu gapni eshitganlar ha, kimgadir taqab gapni o'ylashmasin. Biz o odamlarni hurmat qilamiz musulmon sifatida, lekin din mavzus ketayotgan g'oya, ya'ni islom g'oyasi mavzusi ketayotganda bu bid'atni tarqatayotgan odamlarni eslatishimiz kerak. Mavzuyimizning sabablari ham shu. Imom Maturidiyga, Imom Ash'ariyga ta'na toshini otayotganlar shular. Mana shu guruh, mana shu toifa. Haligi ertalab menga telefon qilgan bola toifasi shu. Hadisi so'rayapti, Termiziy rivoyat qilgan, Termiziy sahih degan dedi. Xo'p, arabchani tashlab yuborsam, arabchani bilmas ekanlar. Qanaqa qilib arabchani bilmagan odam, tilni bilmagan odam dindan ijtihod qilib hadisdan bir hukm oladi? Qanaqa fatvo aytadi? Demak, bu narsaga ehtiyot bo'lish kerak. Mavzuimiz shu qisqaroq gapirdik. Shu nima maqsadda? Buni yaxshi eshitib o'rgansa va albatta mana bu kitobni o'qilsa, o'qigandan keyin fikr hosil bo'ladi. Dini diyonat o'zidan o'zi kelmayotganini bilamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bugungacha xizmat qilgan ulamolarning qadrini bilamiz va shularga ta'na toshi otayotganlarni shiyalikdan bir nasibasi borligini bilamiz. O'shaning uchun kerak bu narsalar bizga. Va ularga o'zimiz jamoat bo'lib, mana shu musulmonlar ummat bo'lib ularga qarshi turishimiz kerak. Sababi IShID bekorga chiqqani yo'q.
IŞİD'ni bekorga çıkarışkeni yok. Mana shunaqangi bekordan bekorga dinge ta'na qiladigan odamlardan foydalanib chiqarishdi. Bularda ta'assub bor, g'araz bor. Keyin tajovuz bor. Ulamolarga ki tajovuz qilyaptimi? Mana Hazrati Aliga ki bularni bobolar tajovuz qildimi? Siz u biz bizning ustozlarimiz va ulamolarga bugungi kunda zamondagi xolis ulamolarga albatta tajovuz qiladi bular. Shuning uchun biz nima qilishimiz kerak? Ummat o'laroq, jamoat o'laroq ularni safimizdan chetga chiqarishimiz kerak. Atrofdagi o'rtoqlarimiz, tanishlarimiz, birodarlarimiz, aka-uka, opa-singillarimizni ulardan saqlashimiz kerak. Eshitish ham yaxshi emas. Eshitishga kimga ruxsat? Ilmi bo'lsa, farqlash uchun, birovga raddiy aytish uchun mayli ruxsat, lekin hamma eshitmaslik kerak. Chunki insonda ergashib ketish kerak bo'lgan hissiyot bor. O'sha hissiyotga aldanib qolmaslik kerak. Ular hissiyot bilan qilyapti xolos. Dalillarning hammasi matn ma'no aytayotganda faqat hissiyot bilan. Bu narsalardan demak ehtiyot bo'lishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni o'zi dargohida qabul qilsin. Mana eslagan zot ulamolarimizni rahmat o'zining rahmatiga olgan bo'lsin. Yana bir narsani aytay. Imom Maturidiyda mutlaq adash bo'lmaganmi degan savolni berib qoladi ba'zida odamlar. Bu gapni savolni berganlarga samimiy ilmiy tarzda aytish kerakki, adashmagan odam bo'lmagan. Lekin bularni ummat nima uchun qabul qilgan desa, ulardagi asoratlar, qoqilishlar dinni buzadigan darajada bo'lmagan. O'shaning uchun bularni ummat qabul qilgan. Ba'zilar bor, ilmi asosi juda ajoyib tarzda bo'lgan, lekin ulardagi qoqilishlar, ulardagi toyilishlar juda katta buzuqlikka sabab bo'lsa, ularni to'g'ridan-to'g'ri tashqariga chiqarishgan, borini olishgan, lekin olmaydigan joyini biladigan odamlarga aytishgan. O'sha ma'nolarda bunga ham to'g'ri tushunish kerak. Alloh taolo ularni rahmatiga olgan bo'lsin. Ularni qoldirgan ilmiy merosiga amal qilishimiz bizlarga ham nasib qilsin. Ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarga barchamizni muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuk va natubu ilayk va oxiri da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Mana suhbatimizni yakunladik. Endi savollarga bir ozgina vaqt ajratamiz. Qani bismillahir rohmanir rohim. Juda ko'p tushungan sizlarimiz. Assalomu alaykum deyishdi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Akrom Ibrohimov degan kishi, domla siz diniy biror joyda ishlaysizmi? Shuncha kitob mashalloh debdi. Bu savoldan ko'ra tarixga ko'proq yaqin gapirgan. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Endi diniy rasmiy joyda ishlamayman. Men o'zi savdogarman. Oldi berdilarimiz shu O'zbekistonda yashaymiz. Bizni atrofimiz juda ko'pchi yaxshi taniydi. Nodavlat tashkilot sifatida Islom us saytimiz bor. Hazratimizdan meros qolgan u kishini e'tiborli farzandlari bizni kishi ham ustozimiz Ismoilxonni xizmatlari bilan shu saytga aloqador narsalarda qatnashib turamiz. Asosiy faoliyatimiz shu o'qiymiz hozircha shu bilgan narsalarimizni o'rtoqlashib turishlik harakatlarimiz. Alloh taolodan duo qilib so'rab turinglar. Inshaalloh bu faoliyatimizni davomiy qilsin. Xato nuqsonlardan asrasin, tilimizda haqni o'zi joriy qilsin. Obid Sulton Muhammad degan kishi, assalomu alaykum va rahmatulloh. Ustoz, sizga savolim bor edi. Men chet elda ishlayman. Men ijaraga turadigan joyda bir necha kishi yashaymiz. Hamxonalarim ham barchasi o'zbek, lekin ba'zilari afsuski aroqxo'r, maishat faraz, ba'zida zinoga ham borishar ekan. Uyga aroq ham olib kelib ichishadi va uyda aroq ham turadi. Bir kuni men namoz o'qiydigan xonada aroq ichib to'kib yuborishdi. Endi bu xonadoshlar bilan birga yashaymi yoki boshqa joyga ko'chib o'taymi degan ekan. Oxirgi yetmay qolib savollari. Endi bunga o'xshagan vaziyatlarda siz o'zingizni ta'sir kuchingizga qaraysiz. Agar ta'sir kuchingiz ularni axloqqa, yaxshilikka chaqirsangiz, sizdan xijolat qiladigan vaziyatda bo'lsa, siz gapingizga kiradigan bo'lsa, ularni ichida turishingiz kerak. Ozgina ba'zi narsalarni qurbon qilib, ya'ni o'zingizni qiyinchiliklaringizni bo'yningizga olib bo'lsa ham, ularni islohi uchun, yaxshiligi uchun, yaxshilikka yo'naltirish uchun ularni ichida turishingiz yaxshi. Lekin ta'sir kuchingiz bo'lmasa va sizni sharoitingiz, bu yerda sharoit ham bor. Sharoitingiz ham bemalol bo'lsa, turishingiz mumkin. Lekin sharoitingiz qiyinroq, boshqa joyda turishi imkoniyati bo'lmasa, imkon qadar imkoniyat qidirish kerak. Siz ulardan ta'sirlanib, ularni toifasiga ta'sirlanadigan bo'lsangiz va sizni e'tiborga olmaydigan va sizga zarar yetkazadigan bo'lsa, ulardan alohida chiqib ketishingiz yaxshi. Uni endi musofir yurtda yurgan odamlarni Alloh taolo biz doim duo qilishimiz kerak. Bizni ham duo qilinglar. Sizlarga o'sha halol rizq,
topishlikni katta ishi desizlar, fi sabilillohni yo'l desizlar. Lekin har kim ehtiyot bo'linglar, adashgan toifalar, adashgan firqalarga qo'shilib ketmaslik kerak, u ham xavfli. Undan tashqari o'sha halol rizq ma'nosida harakat qilib, hozir bitta maslahat berib yuborish oson. Uyda turib maslahat beraveradi har qanaqa odam. O'tta o'zingizning sharoitingizga qaraysiz. Diningizga, iymoningizga va arzingizga, molingizga, ayolingizga, nomusingizga hiyoligi tajovuz bo'lmaydigan sharoitlarga harakat qilganingiz yaxshi. Alloh taolo ishlaringizni oson qilsin. Aroq to'kilgan masalasini fiqhiy masalasi, aroq najosat bo'ladi. Uni yub tashlash kerak. Agar gilam bo'lsa, gilamni ustidan bir kechagi kunda suv oqizib qo'yish kerak aslida. Bo'lmasa endi ustiga joy namozmi yoki boshqa joyga joy namoz solib o'qiladi. Aha. Ali Sugdiy degan kishi, assalomu alaykum ustoz. Abu Hanifa rahmatullohi alayhi 40 yil tik tark qilmasdan xuftonga qilgan tahoratlari bilan kechki namozni o'qib o'tkazganlari va bomdodni o'qiganlari qanchalik haqiqat. Men Hazrat Abu Hanifa 40 yil Qur'onni bir oyoqda turib xatm qilganlar deganlarini eshitgandim, lekin namoz haqida gapirmaganlar. Shu namoz haqidagi ma'lumot haqiqatmi debdi. Ha, manoqiblarda shu Kuptondagi namoz tahorat bilan bomdodni o'qiganlari to'g'risida, yillari to'g'risida kelgan ba'zi gaplar. Lekin bo'lgan o'sha manoqiblardan ba'zilari Abu Hanifa rahimahullohni ko'chada ikki kishi ko'rib, bu odamni taniysanmi deb bir-birini gaplashganini eshitib qolganliklari va yondagisi yo'q desa, bu odam Kuptonni namozi bilan tahorat bilan bomdod o'qiydigan odam deganda Abu Hanifa shu odam yolg'onchi bo'lmasin deb o'sha kuni ertalabgacha tahorat buzmasdan turdim degan gaplar ham rivoyat qilingan. Endi bunga o'xshagan ulamolar to'g'risidagi gaplarga ba'zi o'rinlarda narsalar qo'shilib ketgan bo'lishi mumkin. Bunda qo'shmasdan turib borini aytgan ma'qul o'zi. Bizdagi boshqa umuman tarix ulamolarida ham, rijol ulamolarida ham shuni aytadi. Borini aytilsa odamlarni ergashishi oson bo'ladi. Juda ham qattiq ko'pirtirib yuborilsa, yo'q narsani u kishiga nisbat berib yuborilsa, unda odamlar shunaqa odamlar edi-da, biz ularga ergasha olmasmiz degan bahona chiqib qoladi. Shuning uchun borini aytish kerak deydi. Endi bir oyoqda namoz o'qiganliklari to'g'risidagi gap u yolg'on gap, chunki Abu Hanifa o'zlari faqih bo'lganlar. Faqih odam bir oyoqda namoz o'qishlik makruh deb turib, o'zi bir oyoqda namoz o'qimaydi. U yolg'onligi aniq u gapni. Lekin riyozatlik bo'lganliklari, o'sha idza zulzilatil ardu zilzalaha xuftonda zam qilinganda buni ma'nosini chaqib, buni ma'nosiga ta'sirlanib qiyomat kuni nahotki zarra miqdorida men javobgarligim bo'lsa tortilamanmi degan xavotir bilan bir muroqabaga kirib, ko'zlarini ochganlarida ertalab so'pi bombaga kelganligi bor. Bu aniq rivoyatlarda bor. Shunga o'xshagan narsalarni keyingilar rivoyatlarda kengaytirib olgan bo'lishi mumkin. Endi u farz narsa emas, ertalabgacha tahoratni ushlab turishlik. Inson kechqurun uxlagani ma'qul. Va har kim o'zini holatiga qaraydi. Ulug' zotlar to'g'risidagi gaplarni bilganlarimiz sahihlarini qabul qilamiz. Bo'rttirilganlari bo'lsa, u haqida indamaganimiz yaxshi. Aha. Yana shu kishi savol beryaptilar. Men qurilishda kvartiralarni remont ishi bilan shug'ullanaman. Hammomda va hojatxonada gapirmaslik haqida eshitganman, lekin men ishim shu kvartiralardagi sanuzeliga ishlab turgan paytimda gaplashishga majbur bo'lib qoladi va telefonimni ham yonimga olishga to'g'ri kelyapti. Shuni hukmi qanday debdilar? Agar u bitmagan bo'lsa, bitib, ya'ni ishga tushmagan bo'lsa, zarurat yuzasidan o'tta zarari yo'q. Endi bitib ishga tushgan bo'lsa, ishga tushgan joyda o'sha har xil tahoratlar qilingan bo'lsa, unda o'tta o'sha gapirmagan ma'qul. Abdulaziz Said Rasulov degan kishi, ahli sunna va jamoa istilohini ilk bor kim qo'llagan deb savol beribdilar. Buni aytdim, ilk bor o'sha ahli sunna degan gapni Ibn Sirin dan rivoyat bor. U kishi ahli sunnati val ihtida deb birinchi jumlani shu kishi aytganlar. Buxoriyda bor rivoyati. Shuni ulamolar shuni aytishgan. Boshqalar ham aytgandir, ya'ni Ibn Sirindan boshqa odam zotlar ham Alloh rahmatidan aytgandir, lekin men bilganim shu Ibn Sirinda ko'rdim. Birinchi bo'lib shu kishi ishlatishni boshlagan ekanlar. Tobiylardan, ya'ni qaytaramiz, sahobalar davrida bo'lmagan, Rasululloh davrlarida bo'lmagan. Ibn Sirin tobiylarning katta tobiylardan, bu kishidan boshlangan ahli sunna degan gap. Ya'ni e'tibor berilsa, ahli sunna nomlanishiga sabab sunnatni inkor qiladigan toifalar chiqqan. O'sha toifalardan biri shiyalar. Sunnat Rasulullohdan sunnat sifatida rivoyat qilinayotgan hadislarni olmaslik uchun shiyalar yangi g'oyaviy
siyosiy partiyasiga o'xshagan bir narsa tuzishgan. O'shalarga qarshi ahli sunna degan istilohlar tobiiylar davrida ishlatilib boshlangan. Qaytaramizki, Ibn Sirindan ilk bor aytganlari bor rivoyat. Jack London degan kishi to'rtta savol beribdilar. Birinchisi, har bir masjid imomi ahli ilmga kiradimi? Ikkinchisi, ahli ilm va talabi ilm o'rtasidagi farq nima? Uchinchisi, islom ilmidan boshqa ilmlarda ham ahli ilm bo'lish mumkinmi? To'rtinchisi, ijtihod so'zining lug'aviy va shar'iy istilohdagi ma'nosi nima deb savol beribdilar. Alloh ajringizni bersin, ziyoda qilsin. To'rttasi ham to'rtta mavzu bo'ladigan savol ekan. Yo'lingiz aka, xudo xolisi bilan gaplasharmiz. Lekin bitta shu umumiy ma'noda to'rttala savolingizga bir javob berayin. Ahli ilm deganda biz istilohda ko'proq musulmon ulamolarini, ya'ni islom ulamolarini nazarda tutiladi aksar holatlarda. Masalan, bir kompyuterchini, programmistni ahli ilm deyishlik bu sal masxaravozlik xolos. Uni kompyuterchi degan ma'qul, o'zining nomi bilan atash kerak. Bu degani ahli ilmni qanaqadir martabasi ulug', unga ko'proq e'tibor qilish kerak degani emas. Bu joyda bir narsaga e'tibor berish kerak. Ilm o'zi bilish degani. Al-ilmu ma'lumot, ya'ni ilm bilish degani. Ilmlar ichida, ya'ni bilinadigan narsalarni fazli qanday darajalanadi desa, bilinmiş narsani darajasiga ko'ra farqi oshib tushadi. Siz nimani bilyapsiz? O'sha biladigan narsangizni fazlini qaysi darajada? O'sha darajaga ko'ra sizdagi ilm ham o'sha darajada baland bo'lib boraveradi. Shu qoidaga ko'ra eng qadrli ilm, qadri baland ilm aqida ilmi hisoblanadi. Chunki aqida ilmi Alloh taoloniga iymon keltirishni o'rgatadi. Alloh taoloning qadriga yetadigan hech bir qadrli boshqa narsa yo'q. Alloh yagona zot, qadrda ham, qudratda ham, boshqa narsada ham. Demak, aqida ilmi eng aqida ulamolari eng qadri baland ilmga ega hisoblanadi. Din, islom shariatini o'rganish, Allohning dini, o'sha ma'noda shunaqa. Lekin bu degani shuni hamma shuni o'rgansin emas, hamma qobiliyatiga qarash kerak. Har kim o'ziga yarasha ilmni farz, namoz o'qigan odam namozni bilish kerak. Ro'za tutgan odam ro'zani bilish kerak. Uylangan odam xotin bilan bo'lgan muomalani, farzandi bor odam tarbiya muomalarini ilm o'rganish kerak o'ziga yarashasini. Lekin o'sha aqida ilmini biladigan, fiqhni biladigan, halol harom biladigan, xususan masjidlarda imom bo'lib turgan insonlarga nisbatan ta'na qiladiganlar ahli ilm deb, men ham ahli ilmman deb ko'chaga chiqib, ikkita kompyuterni programmasini qilib, ularga o'zini tenglashtirib, uni ham tanqid qilaman deb ilmga qarshi ta'na qilmaslik kerak. Chunki ilm islom dinining asoslaridan, shiorlardan hisoblanadi. Alloh taolo Qur'onda va may yu'azzim sha'airalloh fa innahu min taqval qulub degan. Kim Allohning shiorlarini ulug'lasa, bu qalbdagi taqvodandir degan. Buni ziddi o'laroq kim Allohning shiorlarini toptasa, u juda xatarli ishni, jinoyatni qilgan bo'ladi. O'sha ma'noda ilm, masalan, to'rtta savolingizda ham ilmga tegishli gap ekan. O'sha ma'noda shuni bilish kerak. Boshqalarni ham ahli ilm deysiz mumkin, lekin uni shariat istilohidagi shior ma'nosiga ilm deyilmaydi. Uni zaruriy ilmlar bor, ya'ni sanoiy ilmlar bor. Ya'ni biz yashashimizga, hojatimizga, ehtiyojimizga kerak bo'lgan ilmlar bor. Ularni ham o'rganish kerak. Keyin yana bitta gap, din va dunyo ilmini ajratilmaydi. Hammasi bitta ilm, bilinadigan narsa. O'sha ma'noda ilmdan targ'ibi, ilmga bo'lgan targ'ib bizni islomda juda katta, yuksak saviyada aytilgan. Endi ijtihod ma'nosini ham unga ham to'xtalarmiz. Men o'ylab yuribman, shu mazhabga ergashib olsa ham bir kichikroq suhbat qilamiz. O'shanda aytamiz ijtihod haqidagi gaplarni. Inshaalloh. Shoy Ismoil, Shoy Yunusov degan kishi, assalomu alaykum domla. Va alaykum assalom. Ikki futbolning orasida duo qilishga nima deysiz debdilar. Endi men nima deyishim shart emas, lekin yo'q, duo qilinmaydi. Hozir ba'zi masjidlarda imom o'tursa, ko'pchilik qo'lini ko'tarib duo qilyapti. Bu yo'q. Bid'at bu, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qilmaganlar, sahobalar qilmagan, birorta mujtahidlarimiz bu haqda gap yo'q. U joy o'sha sakinat payti. Endi duoni ichida o'tqasa, Robbana atinaga o'xshagan yoki qalbidan bir narsa o'tqasa, labida pichirlamasa, uni hech kim qaytarmaydi, qalbidan o'tkazaversin. Lekin qo'lni ko'tarib duo qilishlik yo'q, chunki xutba paytida jim turish kerak. Xutbada kim jim turmasa, hattoki bir kishiga jim tur degan odam ham jumani savobidan mahrum bo'lib qoladi. Juma bo'ladi, jumasini
o'rniga o'tadi, savobidan mahrum bo'lib qoladi. Hadis bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan Hazrat Umardan rivoyat bor. Yonidagi odamga jim degan ham gapirgan bo'ladi. O'zi jim deb birovga o'zi ham gapirgan bo'lib qoladi. O'shaning uchun xutba, u ham xutba. Ikkita xutbani orasi ham u ham xutbani oraligi. O'shaning uchun unda jim turish kerak, qo'lni ko'tarmaslik kerak, duo qilmaslik kerak. Yaxshi quloqni ochib imomga qarab imomni kutib turish kerak. Oybek Nizomov degan kishi, ustoz men namoz o'qiyotib xayolan qabr, qiyomat kuni va Alloh meni yaratganligi haqida xayolim ketib qoladi. Shunda qaysi rakatda ekanimni esimdan chiqadi. Bu nimadan bittilar? Ha, oldingi o'sha namozdagi xushu degan mavzuda bunga o'xshagan narsalar to'xtaldi. Keyin men suhbat tugagandan keyin ba'zi mavzularda chala qolib ketganligini sezdim. Ya'ni insonni xayoli qochishligi ni turlari bor. Nima turlarda u xushuga zarar yetkazadi? Namozdagi xushu, Allohni ko'rib turgandek ibodat qilish, Allohga o'zini ojizligini bildirib ibodat qilishlikda insonning xayoli, hammaning xayoli qochadi. Hatto payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xayollari qochgan. Hatto Hazrat Umarning xayollari qochgan. Qochadi, xayol qochadi. Lekin xayol qaysi mavzuga qochayotganligiga e'tibor qaratish kerak. Agar mavzu din diyonatga o'xshagan, birovni haqqiga tegishli mavzularga shuni berish kerak, qiyomatda javob beraman, qabrni o'ylab ma'nosida bo'lsa, bu xushuga zarar bo'lmaydi. Rivoyatlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namoz o'qib turgan paytlarida uylarida bir danak miqdordagi tilla tarqatmasdan qolib ketganligi xayollariga kelib qoladi. Namozda turibdilar. Xayollariga kelib qolib turib, shart namoz tashab turib, borib uyga borib tillani olib, kambag'allarga sadaqa qilib kelib, keyin namozni qayta davom ettirganlar. Rivoyatlarda bor. Mana shu payg'ambar alayhissalomning ham xayollari namozda turib, uyda tilla borligini eslaganlar. Va uni egalariga topshirishlik kerakligi to'g'risida tashvishga tushib, namozni buzib, vafot topib qolsam qolib ketadi degan ma'noda ketganlar. Hazrat Umardan rivoyat bor. U kishi aytganlarki, namozda turib men askarlarni boshqaraman deganlar. Namozda turibdilar o'zlari, xayollarida askarlarni o'ng tomonni chap tomonga olish kerak, orqadagini oldinga olish kerak degan misol deyapman. Shunga o'xshagan askarlarni boshqarish to'g'risida fikrlari bo'lgan. Mana fikr qochyapti ularniki ham, lekin tashvish, g'am ummatni g'ami. Xuddi siz ham agar oxiratni g'amini o'ylayotgan bo'lsangiz, shunga o'xshagan narsalar bo'lsa, o'qishuvga zarar qilmaydi. Rakatni esdan chiqarib qo'yish fiqhiy qoidalari bor. O'sha qoidalariga ko'ra namozni davom ettirasiz va oxirida sajda sahv qilasiz. Namoz bo'laveradi. Lekin namozga kirgan zahotingiz, do'koningizdagi molingizni hisob-kitob qilsangiz, ana shu xushuvga halol shu. Bugun qancha keldim oldim, qancha sotdim ekan, yoki uydagi falonchi bilan urushib qoluvdim, darganisi nima bo'ldi ekan degan, ya'ni dunyo tashvishlariga tegishli xayolingiz qotsa, u xushuvga halol hisoblanadi. Tushunaldingiz? Farqi bor. Diyonat uchun, xalq uchun, odamlarga yordam berish ma'nosidagi xayol qochishligi xushuvga halol hisoblanmaydi. U bor, u yaxshi, qalbingizda yaxshilik bor degani, ya'ni qalbingizda yorug'lik bor degani. Lekin har namozga kirganingizda huda behuda narsalarni o'ylayversangiz, unda bu xushuvga halol yetgan bo'ladi. Akrom Ibrohimov degan kishi, Domla Mavlud haqida o'qib ko'rdim, qachon boshlanganligi haqida. Bitta ham sahoba va tobeinlar qilishmagan ekan. Mavlidni ba'zilar bid'at deyapti. Siz nima deysiz debdi. To'g'ri, ba'zilar bid'at deyapti va hamma bid'at deyapti uni. Ba'zilar emas, hamma bid'at deydi, faqat bid'ati hasana bor, bid'ati sayyi'a bor. Yomon bid'at bor, yaxshi bid'at bor. Buni hech kim sunnat demaydi. Mavlidni sahobalar qilmagan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qilmagan, tobeinlar qilmagan. Bu aniq, chunki qilishga ehtiyoj bo'lmagan. U davr ilm davri bo'lgan. Hamma ilm bilan shug'ullangan. Sahobalarni tamomiy tashvishlar bilan aytyapmiz. Sahobalardan Hazrat Umar namozda turib askar boshqaryaptilar. Musulmon askarlarini dushmanga qarshi qanday o'rnatsam bo'lar ekan deb tashvish. Shu tashvishda bo'lgan odamlar. Ular shunda har kuni Rasulullohga murojaat qilishgan. Har kuni. Keyin tobiyinlar faqat hadis rivoyat bilan mashg'ul bo'lishgan. Shabidan rivoyat bor. Shobadan Shoba bir hadisni bir kishiga berayotganda aytganlarki, mana tekinga ovollaring deganlar. Hayron bo'lish nimaga bunaqa deyapsiz deganda, biz bu hadisni olish uchun, bu hadisga erishish uchun necha qancha chaqirim yo'l bosib, jonimizni tikib falon shaharlarga borib kelganmiz degan. Tamomiy hayoti, tamomiy
faoliyati hadis ichida bo'lgan odamlar mavlid qilmaydida, ularga hojat yo'q. Keyin-keyin odamlar dinni, diyonat haqida, ilm haqida mavzulardan uzoqlashgandan keyin ulamolar o'rtasida odamlarni bir joyga to'playlik, Rasulullohni eslataylik, sunnat bor, salovat bor, hadislar haqida, oyatlar haqida gapiraylik deb ma'lum ulamolar orasida shu mavlud Rasulullohni hech bo'lmasa tug'ilgan kunlariga yoki tug'ilgan oylariga tegishli shu narsalarni qilaylik deyishgan va buni xalq yaxshi qabul qilgan. Aksar xalq. Raddiyalar hali aytganimizdek, to'g'ri, Rasululloh davrida yo'q bo'lgandan keyin bid'at deb aytgan zohiriylar gapi bor, ularning gapini mayli qabuldir, lekin bid'at aralashtirmasdan, harom xarish aralashtirmasdan, musiqa, ya'ni erkak ayol aralashtirmasdan, bir joyda to'plamasdan sunnatga tegishli, tarixga tegishli narsalar uchun odamlarni yig'ib ilmiy suhbat qiladigan bo'lsa, buni anjuman sifatida qabul qilishni hech zarari yo'q. Bu haqida oldin ham aytganmiz va buni boshqa kitoblardan ham ko'ring. Va mavlud to'g'risida juda katta haybatli ulamolarni yaxshi fikrlari borligini ham ko'ring va bular buni hech bittalar sunnat demagan, albatta bid'at degan, lekin bid'ati hasana deyishgan. Yaxshi bid'atlardan, yaxshi yangiliklardan. Bunga hadis sifatida Abdulloh ibn Mas'udni hadislarini keltirishgan. Man sanna sunnatan hasanatan hadis. Ya'ni buni mursalam deyishgan, ya'ni sahobani o'zi mursal emas, mavquf, sahobani o'zida qolgan. Lekin Rasulullohga ma'nosi chiqadi. Kim bitta yaxshi sunnat joriy qilsa, unga o'sha joriy qilganga amal qilganlarning hammasini ajri beriladi, kamaytirmasdan degan ma'noda. Shu bid'at degan ma'noda mavludda ham shunaqa deyishgan. Aha. Shoy Ismoil, Shoy Yunusov degan kishi. Assalomu alaykum, yana bir savol. Namoz o'qimay o'tib ketgan odamning ortidan Qur'ondan oyat o'qib duo qilsa gunohkor bo'lib qolasizlar debdi bir domla, deb savollarni to'xtatdi. Endi insonlarga masalan Qur'on o'qib turib duo qilsa yetib borishligi to'g'risidagi dalillar bor. Qur'on o'qishlik, o'lganlarni haqqiga istig'for aytishlik, duo qilishlik ma'qul. Endi bir inson agar modomiki iymon bilan o'tgan ekan, janoza bilan ko'milgan ekan, musulmonlar uni farzandlari, avlod ajdodlari hammalari uni o'zini otasini musulmon ekanligini e'tirof qilib, imomga borib, o'zini musulmonligini tan olib qilgan ekan, u odamni orqasidan Qur'on o'qima deyishlik bir ma'noda uning farzandlariga ham katta alam yetkazadi. U jamiyatga nisbatan ham sovuqchilik, o'zaro nafrat uyg'otadi. Unaqa narsalarga keng qo'yish kerak. Chunki usulda qoida bor. Yaxshiliklarda ko'p narsa kechiriladi deydi. Xayr sadaqotlarda, xayriyalarda ko'p narsa yug'tafar kechiriladi. Mayli, xalq qilaversin shunaqa narsalarni, faqat aqidasini to'g'rilab qo'yish kerak. O'tganlarga albatta ibodat o'sha yaxshiliklardan savob baxshida qilsa yetib boradi. I tirik odamlarni ham bunda o'ylash kerak. O'sha farzandi bor o'sha o'tgan odamni, namozni o'tib ketgandir. Siz kelib ta'lim bermagansiz o'shanga namozdan. U bechara dahriylar yashagan jamiyatda buzilib, mana shunaqa qilib o'tib ketdi endi. Lekin umrini oxirida o'qimoqchi bo'lgandir, ulgurmagandir, harakat qilib yurgandir, bu bir ikkinchi uyda o'qigandir, siz ko'rmagandirsiz, odamlardan xijolat qilib. Shunaqa odamlar bor. Odamlarni oldida namoz o'qishga xijolat qiladi. Shunaqa asoslar yaxshi gumon qilish uchun imkoniyatlar bor. O'sha imkoniyatlar borini topish kerak va foydalanish kerak. Imomlarimizdan yo, Hazrati Umar radhiyallohu anhu ni gaplari bo'lsa kerak. U kishi aytganlarki, "Men bir musulmonga nisbatan adashib turib kechirib yuborishim to'g'ri topib jazolashimdan ko'ra afzal" deganlar. Adashib bo'lsa kechirib yuborishganim yaxshi, chunki musulmonga nisbatan kechirib yuborishlikni g'amini ko'proq yeyishgan ulamolar. Bugungi kundagi mana ishitlar bo'lsa 99% musulmon bo'lib tursangiz ham bitta gapingizda ularni gapiga to'g'ri kelmay qolsa tamom. Mana kofir deydi. E'tibor bergan bo'lsanglar, bitta Shokir Uhayb degani bor. Ishitchilarni Suriyada bittasi edi. Yo'lda ketayotgan konteyner anaqani to'xtatib, katta bitta KAMAZ to'xtatib, to'rttasini, uchtasini. Shart tushirdi-da, savol qildi. Namoz o'qisanlar masalan. Ular tushgan zahoti Alloh sizlarga nusrat bersin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alloh sizlarga nusrat bersin. Musulmonmisan dedi, musulmonman dedi. Ozon aytdi dedi. Ozon aytib ketib qoldi hokimni. Bo'ldi, musulmon ozon aytyapti. Adashyapti, to'g'ri. Nima ozon aytyapti? Hop, keyin ozondan keyin namozga o'tdi.
Namaz okuşu bile sallamadı. Daha okuyumuz dedi bile. Bomdat'ın eşit fark dedi ki o adaşı başladı hali gele. Bir tası beş dedi, bir tası iki tör dedi, bir tası üç dedi. Ha salla hali namazı bilmiyor sallamadı. Salla Rafıza'da Nusayri ile de mi salla dedi. Ot kızıp peşin asan at taşıdı. Böyle. Havariciler bile ahl-ı sünnetin farkı şu. Ahl-ı sünnet imkan kadar yakışı duman kılış gerek. Havarici işit Müslümanlığı tan yaptırken, ben Müslümanım deyip dururken, köçeden üçlep giyen adamı, şunda köçeni özde taftiş kılıp durup, bitti aybini taptırıp, peşinizki kural bulan atıp taşıdı. Ve bunu kızıklığı kamerayı alıp, YouTube'a koyup bütün dünyayı kursattı. Hani kanaka siyaset gitti yaptı. Ben de Müslüman demek için. Onun için Müslüman adam yakışı hulukluyuk, Türklerge hem, ölüklerge hem ve ölgelerin ortadan kalan adamlarge hem yakışı hulukluyuk buluş gerek. Hop. Mümin Ergeç Barçegen kişi, assalamu alaikum. Aleyküm selam. Apoid bilen kalam ilmi arası dediği farkını düşündürüp bir sengiz ettiler. Bunlar arası da, özü aslında yakka yakka kegen peytide Allah'ıda isimler bunlar. Akaid, akide ilmi, Allah subhanahu ta'ala'ya iman kiltiriş ilimlerini örgatadı. Kalam bu felsefe ve Allah subhanahu ve ta'ala'nın sıfatları doğrusudaki ilimlerini örgatadı. Bu yem özü akidenin bir bölge. Lekin ulamalar kelamını hem akide ilimlerden biri, yani akideni hem kelam ilmi demem namlaşken. Namlar birbirine muradif, yani sinonim manası birbirine çoğu uğradı. Bu sahabeler davrında ihtiyaç bulmagen idi kelamge, yani felsefege. Çünkü halge etkenimizdik, Peygamber aleyhisselamın talim tizimleri de bunge, bu muammage yeçim Resulullah'ın özleriydi. Ki Resulullah'tan talim agen sahabelerin özleriydi. Sahabelerde münaka muamma bulmagen. Keyin uşa felsefeni örgenip kegen, felsefe bilen Müslüman bub kegen adamlar, Müslüman bugen zahatı kellesdeki felsefe çıkıp gitmegen. Ular felsefe bilen Müslüman buluşken. Şimdi özlerdeki felsefege İslam'dan cevap kıdırışken. Anı şunda kelam ilmi, kelam, felsefe, mantığı ortaya çıkken. Geleceğe de yaklaşalımız, İmam Gazali'lerge kelesek inşallah, keyin İbn-i Taymiye'lerge kelsek, ondan keyin zatlarge kelsek, kelam ilmini kandaki paydalı engelinin doğrusu diyem, alohida suhbatlashamiz. Demak, tushunarliki, kalom ilmini aqida ilmi ham, aqida ilmini bir bo'lagi ham deb tushuniladi. Agar o'zini alohida kalom ilmi deyilsa, aqida ilmi ham tushuniladi. Chunki kelajak keyin ummatni tabiiylardan, tabaqa tabiiylardan keyingi ummat aqidada asosiy jangni o'sha falsafachilarni o'zlarining qurollarini olib o'zlari bilan urushishgan. Ya'ni ularning qurollari bilan ularga jang qilishgan va ushbu bilan yengishgan. O'zlarini qurol, o'zlarini maydoniga kirib yengishgan. O'shanga kalom ilmi degan gap aqidaga nisbatan ishlatib qolingan. Aha, tafsilot uchun yana kelajakda yoki ma'lum adabiyotlarga qaralsa bor, xudo xolasa. Aha. Qo'sha Zaylaviy degan kishi Abdulazifar to'g'risida ko'proq gapiring, to'g'ri yo'lga tushsin debdilar. Amin, amin. Ko'proq duo qilaylik, yaxshisi Alloh to'g'ri yo'l bersin. Asad Bolusov degan kishi, mashalloh ustoz, Qozog'istonda ham bunday vahabiylar ko'p so'ziga qamaydi deb Ha, endi o'sha nomlashdan ko'ra ehtiyot bo'lishimiz kerak, mayli endi Vahobiy, Salafiy, Hizbiy o'zlari o'zlarini nomlasa aytamiz. Sizlar shunaqa nomlayapsizlar, lekin bu nomlaringizga mana shunaqa deymiz. Oldinda nomlanganlar bor, o'zlari nomlashgan. Bu nomga qanaqadir siyosiy dastak bo'lib qolmaslik kerak. Aqidani o'rganib, Qozog'istonda yaxshi ahli ilmlar bor. Yersin Amiri degan hafizahulloh yaxshi alloma kishi borlar. Alloh taolo u kishini muhofaza qilsin. Hazrat shayx ham u kishi haqida yaxshi guvohliklar berganlar. Qozog'istondagi birodarlar, do'stlar iloji boricha shunga o'xshagan allomalarning atrofiga yig'ilib, nima xizmat deb dinga xizmat qilish kerak. Shular yaxshi ahli ilmlar. Shular mutadil islomni haqiqiy ma'noda o'qigan odamlar. Boshqa har xil robiyachilar deydi, har xil holatdagi odamlar bor. Ularni xurujidan ehtiyot bo'lish kerak, chunki u kelajakda bular odamlarni shu talotimga olib boradi. Bizda ma'lum tariximiz bunga o'xshagan muammoni boshdan o'tkazdi, achchiq alamli tajribamiz bor. O'sha tajribadan xulosa o'laroq aytamiz, Qozog'dagi birodarlarimizga, musulmonlarimizga, opa-singillarimizga ulamolarni hurmat qilish, yaxshi e'tiborli shu Ersin Amiriyga o'xshagan ulamolarni atrofiga to'planish, ularning maslahati bilan diniy diyonatga tegishli ishlarga amal qilish kerak. Xo'p. Oybek Nizomov degan kishi, Qobil qori haqida aytsangiz, qayerdalar debdilar. Bilmadim. Alloh kishini umrini uzoq qilsin. Tanish, shaxsan tanishman, lekin bilmayman u kishini. Men rasmiy tomonda ishlamaganim uchun rasmiylarni afsus bilmayman.
Farruh Zafarov degan kishi. Acha bir ikkita Telegramda ochilgan ahmoqona gruppalarga raddiya qilsangiz, u gruppalarda ijtihod qilishyapti deb yozibdi. Yaxshi, mana shu gaplarimiz o'shalarga o'zi. Xudo xolasi duo qilib turinglar inshaalloh. Akrom Ibrohimov degan kishi, domla madrasada o'qish masalasida so'rab bilsak, yiliga kontrakt asosida 50 million ekan, bepul ilm olish qayerda mumkin? Domla O'zbekistonda domla oldindan rahmat. Ya buni ham bilmadim men endi, 50 million bo'lmasa kerak, menimcha 50 milloncha ko'p emasmi? Bilmadik endi, u rasmiy saytlari bor, o'tgan safar ham aytdik, Muslim o'zi bo'lsa kerak, shu idora, diniy idoraning saytlari, shularga harakat qilib anaqa qilish kerak, murojaat qilish kerak, xudo xolasi o'sha yerdan bo'ladi. Endi ilm tekinga o'qilmaydi aslida. Hali aytdim men shobani rivoyatlarini, shoba bir hadisni berib, mana tekinga olyapsanlar, men juda katta umrimni saqlaganman deganlar. To'g'ri, imkon bo'lsa tekinga o'qib, mana mana shu suhbat qilib turibmiz, hozir shu suhbatingizga ham megabayt ketyapti. Unga ham qanaqadir pul saqlayapsiz. Xuddi shu singari nimadir kechirmasa nimadir olinmaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimni o'zida alohida oyat nozil qilgan. Yaxshilikka erisha olmaysiz, o'zingiz yaxshi ko'rgan narsadan voz kechmaguncha degan ma'noda hadis shariflar ham bor. Shunga o'xshagan albatta harakat qilish kerak, Alloh taolodan so'rash kerak. Ixlos bo'lsa, astoydil harakat bo'lsa, muhabbat bo'lsa, Alloh taolo ilm beradi. Sizga sharoit ham qiladi, tavfiq ham beradi. Allohdan astoydil so'rash kerak. Yana bir narsa bor, ahli ilmlarni hurmat qilgan odamlardan albatta ahli ilm chiqadi. Bu tajribaviy narsa. Ahli ilmlarga nisbatan o'sha qadimdan mana hozir Imom Maturidiylarga tosh otayotganlardan shuni ogohlantirish kerak. Ular ham musulmonlar. Yo, avloding yaxshi bo'laman desa bunaqa narsaga tosh otmagin, deyish kerak. Ulamolarga tosh otayotganlarni farzandlaridan juda ko'pidan qobil farzandlar chiqmaydi. Alloh asrasin, u farzandlarda ayb yo'q o'zi, lekin ota farzandiga nisbatan usva, namuna. Mana Kahf surasida Alloh taolo Xidr alayhissalom bilan birga Musa alayhissalomning suhbatlarini keltirgan. Shunda bittasi bir qishloqqa borishganda buzilgan devorni Musa alayhissalom Xizr alayhissalom qaytadan yangilab qo'yadilar. Shunda Musa, nimaga buni yangilab qo'ydingiz desa, u o'shani dalilini aytganda Xidr alayhissalom aytadilarki, fa wajada fiha jidaran yurida an yanqadda fa aqama. Ya'ni yiqlay deb turgan devorni qoyim qilishdi. Davomida va kana abuhuma soliha degan. Ya'ni qishloqda bir yetim bor edi, uni mulki bor edi devori tagida, devor yiqilib ketganligi uchun qishloq ahli zolim yetimni mulkini yeb qo'yishadi, yeb qo'ymoqchi bo'lishdi. Shunda ular devorni yangilab qo'yishdiki, to yetimlar balog'atga yetguncha u xazina saqlanib tursin. Buni sababi nima deganda, va kana abuhuma soliha. U ikkita yetimni otasi, otalari solih insonlar edi. Ota solih bo'lsa, shu solihligi evaziga farzandlarga Alloh taolo rizqni, barakotni kengaytirib beradi. Ota fosiq bo'lsa, ulamolarga tosh otadigan bo'lsa, farzandlarga buni aksi bo'ladi. Buni mafhum muxolifa deydi. O'sha ma'noda shu narsalarga e'tibor berish kerak. Xo'p. Vaqit Hasanov degan kishi, odamga jin kirishi to'g'rimi? Shunaqa narsa bo'lishi mumkinmi deb. Ixtilofli masala. Jin kirishi to'g'risidagi matnlarning hammasi ohod hadislar, ohod matnlar, ya'ni aqidamiz darajasida mutawatir gaplar yo'q unaqa. Lekin jin tegishi to'g'risida gaplar bor. Ibn Taymiyani rahmahullohni gaplarida jinni kirishligini inkor qiladiganlar mutazilalar deganlar u kishi va boshqa toifalar ham bor. Bu mavzular hali aytganimdek o'sha davrdagi odamlarga nisbatan aytilganligini esdan chiqarmaslik kerak. Lekin umumiy xulosa sifatida olsangiz, Qur'oni Karimda yatahabbatuhu shaytonu minal mas kelgan. Mas. Mas bu tegishlik. Jin tegishi haqida oyat bor aniq. Inson qonida shayton qonda yurganini singari yuradi degan gap bu dalolati qat'iy emas. Dalolati qat'iy emas degani bu ma'noni bundan boshqa ma'nosi yo'q deyolmaysiz. U o'sha insonni hamma qonini qaynatadigan narsalar, ya'ni inson jahlini chiqarishiga yoki shahvatga, fahshga ketish kerak bo'lgan narsalarni asosan qonni qaynashi yo'lga soladi. Bu o'sha narsadan istiora bu degan ma'noga burish mumkin buni. O'shaning uchun bu aniq, yaqiniy, aniq ilmni ifoda qilmaydi. Jin kirdi degan gapni ifoda qilmaydi.
juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Ba'zi ulamolar aytganki, jin bilan gaplashishlikni da'vo qilgan odamning guvohligi qabul emas degan. Ya'ni uni gapini olinmaydi degan. Jin u toza mahluqot emas, ya'ni unaqangi mavzulardan uzoq yurish kerak. Jin tegishi bor, lekin kirishi ixtilofli gap. Ha, keyin yana shuni aytaylik, jinkashlik qilib o'tirib faqat senga men ba'zi odamlarni bilaman, yondagi o'rtoqlarning hammasini senga jin kirgan, senga jin kirgan, senga jin kirgan qilib kallasini aytadi. Bir ma'noda uni klient qilmoqchi. Ko'rinib turibdi. Ikkinchi ma'noda ba'zi ruhiyati bo'sh odamlar nimaga suyanishini bilmay qo'rqib, dovdirab, aqidasi zaif bo'lib tursa, unga senga jin kirgan desa, u tamoman haligi holatda stress holatiga tushib qoladi. Bu xavfli juda ham. Odam stress holatda menda jin bor ekan deb o'zini tomdan tashlab yuboryapti ba'zilar. O'zini osib qo'yganlar bor. O'sha senga jin kirdi deb uni vasvas qilgan. Undan ko'ra o'z Allohdan boshqadan so'rama. Jin senga kuchi yetmaydi. Sen Allohning aytganini qilsang, doim tahoratda yursang, sen Allohning himoyasidasan degan mavzularni gapirish kerak. Shu mavzudagi jinkashlarga ham yetkazish kerak. Jinkashlarni iloji boricha obro'sini qirqish kerak. Odamlarga ularga bo'ylab aldashiga yo'l qo'yib bermaslik kerak. Xo'p. Kemal Temir degan kishi sizning aqidangiz qanday deb so'rabdilar. Alhamdulillahi robbil alamin. Allohni yakka deb bilaman, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni haq deb bilaman. Farishtalarga iymon keltirganman. Qadarga iymon keltirganman. Qadarning yaxshiligi ham, yomonligi ham Alloh taolodan. Val qadari xayrihi va sharrihi min Alloh taolo val ba'ti ba'dal maut. O'tgandan keyin qayta tirilishga ham iymon keltirganman. Jannat haq, do'zax haq. Fiqhul akbar alhamdulillahi robbil alamin matnini biz yodlaganmiz. Bu aqida ma'nosidagi holatlarda. Bizi aqidamiz Maturidiy. Men aynan Maturidiy aqidasida aqidaga e'tiqod qilaman. Va bunga bu taqlidiy emas. Ya'ni biz ustozimiz yoki faloncha Maturidiy bo'lgan uchun, ota-onamiz Maturidiy bo'lgan uchun emas. Buni ilmiy asosda o'qib, dalillarni solishtirib ko'rib, bu borada bizni diyorlarda ma'lumot sifatida asosan Maturidiylarning aqidasiga tegishli ma'lumotlar, ya'ni aqidalarni ham usullari bor. Qur'on, hadisdan olib chiqilgan usullar bor. O'sha usullar bizni atrofimizda asosan shu mavzularda yozilgan kitoblar. Shu ma'noda shu bizni aqidamiz shu. Ash'ariy aqidasi ham haq va ahli hadislar, haliga aytganimdek 100 ming, 150 ming, 200 ming turuqdagi hadisni bilgan zotlarning aqidalari ham haq. Shu 3 ta mazhab aqidada ba'zilar hanbali mazhabi deydi ahli hadisni. Bularni mazhabi o'rtasidagi uchalasi ham ahli sunna val jamoa aqidasi hisoblanadi. Biz fiqhda Hanafiydamiz va aqidada Maturidiymiz va Ash'ariy va ahli hadis Ahmad ibn Hanbal, ya'ni hanbali mazhabini aqidasini ham haq ahli sunna deb e'tiqod qilamiz. Farruh Zafarov degan kishi yana savol emas, taklif beribdilar. Abdulloh Zafarov o'zi kim aka? Uni obunachisi 5000 bo'ldi. Uni ishtihodini eshitib qo'rqib ketyapman debdilar. Qo'rqmang, endi bilgan odamlar nasihat qilsin. Ahli ilmlarga ham shu o'rinda bir mas'uliyat tushadi. Chunki bu ummat doim shunaqangi ichimizdan chiqqan shoshqaloqlarni ishi bilan zarar ko'rdi shu kungacha. Ba'zi ulamolarimiz axloq, xulq, odoblik, Alloh taolo ularni xulqlarini ziyoda qilsin, o'zlarini bunaqangi bahslardan tortishadi. Balki yaxshilikdir, lekin kimdir ularga aytish kerak. Ular ham musulmon. Biz ularni takfir qilyapkanmiz. Ular lekin hozir meni bilishimcha ularning gapi bo'yicha o'zlaridan boshqa juda ko'p odamlarni kofir sanashyapti. O'ylang, butun boshli butun bir jamiyatni g'ayisini it deb atayapti. Bu xatar-ku. Ibn Taymiyani mashhur gaplari bor. Bu u kishi keltirgan o'zlaridan oldingilardan rivoyat qilib. Bir shaharni deganlar, hammasini musulmon deb bo'lmaydi deganlar. Bir takfir masalasida. Chunki ularni orasida kofirlar bo'lsa, kofirni ham musulmon deb yorib turib, ya'ni aqidada zid amalga tushasiz degan. Bir jamiyatni hammasini kofir deb bo'lmaydi degan. Ummatan qilib. Nimaga desa, ularni orasida musulmonlar bo'lsa, musulmonni kofir deb qo'ygan bo'lasiz deganlar. Mana shu usuliga ko'ra juda ham xatarli gaplar bu Abdulloh Zufarning gaplari. Ozgina savodi bor odam, ozgina sal usul o'qigan odam, mayli Qur'on, hadis, oyatni o'qigan odam usul o'qiydi o'zi. Ko'rgan odam
bu boladagi qiyos umuman ilmiy asosga tushmasligini ko'radi. Misolni o'tgan safar aytib berdim. Shuni yana bitta qaytaray. Bir kishi savol qildi. Aytdiki, Ibn Taym Abu Hanifa haqlarida, mazhab haqida gapirayotdi u. Mazhab haqida bir kishi savol qildi, mazhab mana men Abu Hanifa mazhabiga tarqalgan joyda yashayapman. Shunga qiyomat kuni javob beramanmi? Uzrimga o'tadimi? Desa, gapni gapirib, orqasidan aytayaptiki, siz yahudiylarning ichida yotsangiz, tug'ilsangiz javob berasiz-ku, deyapti. Butparastlarning ichida yursangiz javob berasiz-ku, deyapti. Gapni qaray. Qiyos deydi, mana shu qiyos shu. Abu Hanifaning mazhabi tarqalgan davlatda yashagan odam mazhabga ergashsa javob berar ekan. Xuddi yahudiylarning ichida yashagan odam yahudiy bo'lganiga javob berganidek. Qiyos. Abu Hanifa yahudiy demoqchi. Yoki Abu Hanifaning mazhabi yahudiylik demoqchi. U demoqchi emas, gapidan shu kelib chiqyapti. Balki demoqchi emasdir, niyati yaxshidir. U nimadir titayotgandir, lekin juda ham xatarli gap-ku bu. Qiyos. Lekin o'zi haqida ozgina gapirib qo'yodik. Nima deyapti? O'zi haqida gap, o'zi haqida ketyapti-ku. Men haq yo'ldaman, faqat oyat keltiryapman deyapti. Lekin ma'nodori shu. Endi o'zi haqida gap ketsa, aytyaptiki, payg'ambar alayhissalomga ham shunaqa ta'nalar bo'lgan. Ibrohim alayhissalomga ham shunaqa o'zlarini Rasulullohga qiyos qilar ekanlar. Abu Hanifani yahudiylarga qiyos qilar ekanlar. Mutaassiblikning ta'rifi shu. Ayni mutaassiblik shu. Bizga yoki boshqa odamlarga mutaassib bo'lar deydi-yu. Qani mutaassiblik shu. O'zi haqida Rasulullohni misol qiladi. Abu Hanifadek zot haqida yahudiylarni butparastlarni misol qilyapti. Shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak, u bolalarni ergashadigan ko'p hissiyot odamlari ko'p. O'sha Abdulloh Zufarri bolalardan bittasi telefon qildi menga. U ikki og'iz gap. Menga aytyaptiki, mazhabga ergashish dalili bormi deyapti. O'sha bugun telefon qilgan bola. Ha bor. Nima desa, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun degan Alloh taolo shu oyatga ko'ra dalil bor desam, u dalil bilmaydi, lekin aytyaptiki, siz gapingiz faqat mana shunaqa mantiq, hech qachon dalil keltirmaysiz deydi. Oyat keltiryapman, dalil. U Abdulloh Buxoriy to'g'ri aytgandir, manaqa ma'noda aytgandir deyapti. Kim aytdim, siz falsafa aytyapsiz-ku. Men sizga oyat keltirdim, siz falsafa aytyapsiz-ku dedim. Mana shunaqa hissiyot odamlari xolos ularga ergashayotganlar. Ilmli odamlarning 98% ularga ergashmayapti. 2 dona odam bo'lishi mumkin atrofida. U ham nimadandir foydalanish ma'nosida men nimagadir ergashayapti. Lekin aniq ularga ilmlilar ergashmayapti. Hissiyot odamlari haqni gapiryapti deb o'ylaydi. Xavorijlar ham haq gapirgan. Xavorijlar ham oyat gapirgan. Qur'oni Karimda 3 ta oyat bor. Inil hukmu illa lillah. Hazrat Aliga shuni gapirishgan. Hazrat Aliga faoliyatlari tahkim bo'lgan, o'zlarini ijtihodlariga xavorijlar oyat dalil keltirgan. Hozirgi gap bilan ko'rsangiz, xavorijlar haqni haqparvar bo'lgan, haqiqatni gapirgan. Ali o'zini kallasidan qilib chiqargan bo'lib qolyapti. Demak, ha, shunaqa ekanmi? Shunaqa ekan. U oyatni gapirsa bo'ldi emas. Hissiyot emas bu din, aql dini bu, naql dini. Ularni o'rtasidagi muvozanatni bilish kerak. Bu muvozanat bo'lsa, o'zi o'qigan odamlarni qo'ldan kelmaydi. Uni ilm asosida, usul asosida kimga nimani qiyoslayotganingizni bilishingiz kerak. Nasx mansuxni bilishingiz kerak. Biz bu haqida suhbatlarimizda aytdik. Inshaalloh yana kelajakda davom ettiramiz. Abdul Nosir degan kishi, assalomu alaykum ustoz. Savolim Abdulloh domla haqlarida fikringiz. Qirg'izistonlik hozir juda ko'pchilik eshitadi deb yozibdi. Shaxsan tanimayman, men ko'p eshitmaganman u kishini, shunga bir narsa fikr ayta olmayman u kishi to'g'risida. Muhammad Nodir Abduqodir degan kishi, assalomu alaykum ustoz. Adashgan toifalarga haqni aytilganda, haqni olmasligi ham uni o'sgan muhiti, qalbiy moyilligi sabab bo'ladimi? Qalbdagi haqni olmaslik hissini davolash mexanizmi bormi debdilar. Xo'p, haqni olishlik uchun ixlos kerak, samimiyat kerak, o'zini hamma narsani bilaman demasligi kerak. Xatodan xoli emas. Hamma inson xatodan xoli emas. Va albatta, albatta e'tiborli ulamolar orqali haqni, ya'ni haq ahllari orqali haqqa ergashish kerak. Keyin juda qattiq baqirib gapirgan odam haq bo'lavermaydi.
Yana qaytarib aytaman. Faqat oyat aytgan odam ham haq bo'lavermaydi. Oyat haq. Valakin yuridu biha al-batil. Hazrat Ali'ning gaplari. Oyat haq, lekin undan botil iroda qiladiganlar ko'p. Botil maqsadlari bor. O'zlarining maslaklariga ergashtirish uchun botil gaplarni gapirishadi. Demak, vaziyatdan chiqish yo'li nima? E'tiborlik ulamolarga ergashish orqali vaziyatdan chiqiladi. E'tiborli ulamolarga. Ya'ni ovozi baland ulamolarga emas, e'tiborli ulamolar. Ya'ni ovozi baland o'zini ulamo ko'rsatayotganlarga emas, e'tiborli ulamolarga ergashish kerak. Har bir davlatda, har bir yurtda o'zini ulamosi bor. Bor, yetarlik, o'sha ulamolarga ergashish kerak. Mo'tabar zotlarga ergashish kerak. Endi uni haqqini qabul qilish qilmaslik mexanizmini agar topganimizda yaxshi bo'lardi, uni topolmasak kerak, duo qilamiz Alloh taolo hammamizni haqda sobit qilsin, botildan botilligini bildirib saqlanishimiz nasib etsin. Shokir Xo'ja Saydalo degan kishi: "Assalomu alaykum domla, Alloh ilmingizni bundan-da ziyoda qilsin. Sizga savolim bor edi. Ruqiya nima, shu haqda ma'lumot bersangiz." Ruqiya dam solish, hali jin haqida gaplarda ko'p ishlatishyapti. Ruqiya dam solish o'zi. Dam solish ma'nosi hadislarda bor. Inson har kim o'ziga dam solib yurishligi yaxshi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan Oysha onamizdan rivoyat qilgan hadislar bor. Har kuni yotishdan oldin qo'llariga 3ta qul, Qur'onning oxiridagi 3ta qulni o'qib, dam solib, nafaslarini solib, badanlariga yetgan joygacha qo'llarini surtib uxlardilar. Bu hadislarda bor. Shundan kelib chiqib, boshqa odamlarga dam solish to'g'risida ham bor. Fotiha surasini shifoligi to'g'risida hadislar bor. Bir chayon chaqqan qabila egasiga Fotiha surasini ruqiya qilishgan. Ruqiya shu dam solish. Dam solganda u tuzalgan va qo'y bergan, o'sha qo'yni olishib keyin rasulullohdan kelib so'rashgan, menga ham bitta berib olib kelmasdan qo'ydan degan gaplar rivoyatlari bor. Ruqiya shu dam solish ma'nosida. Lekin haligi jin chiqarish, jinkashlik qilish, odamlarni hammasini yig'ib olib turib, kameralarga olib jin chiqaryapman, bu jin oting nima qiladigan gaplardan tamomila uzoq bo'lish kerak. Bular yaxshi ishlar emas. O'sha ish bilan shug'ullanayotganlar, o'sha narsaga aylanayotganlar. Xo'p. Brat Jon degan kishi: "Assalomu alaykum ustoz. Bir savol bor edi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining tasavvuf haqida tasavvur kitoblarida 84-betda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Naqshbandiya tariqatining asosi bo'lmish zikri xafiyat, xufiya bo'lsa kerak. Ya'ni ovoz chiqarmay maxfiy zikr qilishni qanday qilinadi? Iltimos tushuntirib bering. Oldindan rahmat." O'sha kitobda bor, qanday qilinishi to'g'risida ham aytilgan. Maxfiy zikrni o'sha tasavvuf ulamolarimizda tajriba ma'nosida o'zlaridan oldingi shayxlaridan olib kelgan maxfiy zikr tariqati bor. Naqshbandiya tariqati bu. O'sha Naqshbandiya tariqatini san'atlari o'sha yuqorida Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga boradi deb keltirgan bo'lsa kerak. Hozir men kitobda matnlar esimda yo'q. O'sha joylarda keltirganlar Naqshbandiya tariqatini ruhiy tarbiyada ham keltirganmidilar? Ruhiy tarbiyada ham bo'lsa kerak. Ruhiy tarbiyani ham bir ko'ring. O'sha ma'noda inshaalloh tariqalari keltirilgan, zikrlari vadkurulloha kasiron oyatidan dalil olishib, o'sha kasironni qancha bo'lishligi to'g'risida tajribada 70 minggacha borish kerak har bitta zikr sanog'i. O'shanda kasironga yetadi, eng ko'p zikr qilganga yetadi degan ma'nolarni keltirishgan. Uni yo'llarini ham ustozlardan o'rgangan yaxshi, o'zi bilgan odam san'atlarda qilib yurgan yaxshi, lekin o'sha ustozlar bilan tajriba sekin-sekin doimiy qilish kerak. Virt masalasini doimiy qilib borishlik kerak inshaalloh. Sharifuddin Isanov degan kishi: "Agar Abu Hanifa rahimahulloh va Maturidiy rahimahullohlarning aqidasi bir bo'lsa, bunga qanday javob berasizlar? Abu Hanifa rahimahulloh Maturidiy aqidasiga qarshi gapirib qo'yibdilar-ku", deydi-da ba'zilar, debdi-da arabcha matnda bir matn tashlab turib, shu gapni ham izohlab beringlar. Lahu vajhun va yadun deb o'sha fiqhul akbarda kelgan. Alloh taoloda vajh bor, yad bor. Lekin yadni biz qudrati, vajhni roziligi demaymiz degan ma'noda Abu Hanifani matnlarida bor, fiqhul akbarda. Bu suhbatni eshitganlarda edi, shu savolni berganlar bunga javob olishardi. Ya'ni Abu Hanifa davrlarida yo'q, o'zi bu muammo tug'ilayotganligi uchun bu gapni gapirganlar. Chunki faqat aqlga suyanamiz, faqat aql bilan
topamiz degan odamlarga Abu Hanifa aytyaptilarki, vajihni, yadni qudrat deb ta'bir qilmaymiz degan ma'noda ishora qilyapti savol bergan odam. Vaholanki keyinchalik ta'vil qilmasa bo'lmaydigan o'rinlar kelib qolishligini Abu Hanifani o'zlari ham aytganlar. U kishini Abu Hanifani o'zini 3-chi 4-chi darajadagi shogirdlari Imom Muhammadni, Imom Abu Yusufni, undan keyingi Muqotil ar-Roziyni shogirdlari va u kishining shogirdlari Imom Maturidiy bo'ladilar. Maturidiyni aqidalaridagi aqliy dalillarni holati shu. Ta'vil, tafviz masalasi bu bir o'rtaga olib bahs qiladigan mavzu. O'tirasiz, qaysi birini ta'vil qilish kerak, qaysi birini isbot qilish kerak. Bu mavzuni men ishora qilib o'tib ketdim. Ahli hadislar ba'zi masalalarda isbotda g'uluv ketib qolishib, Imom Maturidiyning izdoshlari, keyingi avlod ta'vilda g'uluvga ketib qolib, orada ozgina uzoqlashish, bir-birlariga nisbatan bir-birlarni tushunmovchilik bo'lgan. Lekin bu juda ham kam sonlik narsalarda. Ahli hadislar va Imom Maturidiy aqidalarini kelishgan masalalari juda ham ko'p. Aksar masalada kelishishgan. Masalan, matnlar aniq sarohatan bo'lsa, unda ixtilof yo'q. Alloh yakka desa, ixtilof yo'q. Payg'ambar keladi, ixtilof yo'q. Farishtalar va juda ko'p masalalarda. Lekin ayrim masalalarda ularni tushuntirish uslublari boshqacha, bularniki boshqacha bo'lgan. Abu Hanifa radhiyallohu anhu ham gaplari shu. O'sha gap bo'yicha o'zlarining davrlaridagi isbot qilish kerak bo'lgan narsalarni aytib, tafviz qilish bo'lgan narsalarni aytyaptilar. Imom Maturidiy shularni klassifikatsiya deymiz, sinflarga bo'lyaptilar. Mana bu sinfdagini ta'vil qilinadi, mana bunisini tafviz qilinadi. Bunisini isbot qilinadi, bunisini isbot qilinmaydi, ya'ni u ta'vil qilinadi degan ma'nolarda aytganlar. Bu endi hozirgi savol bergan odam menimcha kimnidir savolini berdi shekilli, yoki o'zlari bergan bo'lsalar, Alloh taolodan insof so'raymiz. Bunaqangi ta'na ma'noda qilmaslik kerak. Qo'lingizdan kelsa keling, o'tiring, yuzma-yuz gaplashaylik, qani. Agar isbotlab bersangiz, qoyil qolamiz. Yo, men aniq bilaman, ta'vilot ahli sunnani oldiga qo'ying, shu odamni birortasi o'qiy olmaydi. Mana shu gapni gapirayotganlar. O'qisa ham ma'nosini chiqarib bera olmaydi. Bir guvohimiz biz bugun bu maydonda suhbatlashmayapmiz, juda ko'p bunaqa odamlar bilan ko'rishdik. Facebookda ayniqsa savol bersa, arabcha matn tashlab olsak, yo'q bo'lib qolishadi. Nimaga? Bilmaydi. Ular yana shunaqangi holatlar borki, odamlar orqadan turib boshqaradi bularni. Shunaqa odamlar bor. Bittasiga o'rgatishadi. Bitta qiziq voqea aytib berayin, sizlarni charchatayotgan bo'lsam uzr so'rayman. Hozir bemalol bo'lib qoldik bugun. Mana juma kirdi inshaalloh. Yaxshi kechada o'tiramiz. Hazrat to'g'risida hazratni bilan bo'lgan voqea bor. Xuddi mana shunga o'xshagan voqealardan bittasi. Bir kishi bitta yaqin o'sha ham darsimizni masjid ishlarida uni oldiga borgan. Borib yig'lagan. Juda qattiq yig'lab afsus qilgan. Nimaga yig'layapsan desa, men hozir hazratni oldidan kelyapman, juda ham mazam qochib qoldi degan. Nima bo'ldi desa, menga degan falonchi degan, falonchini bilamiz. Alloh rahmat qilsin, o'tib ketdi u ham. O'shunaqangi orqadan turib o'rgatadiganligini o'shanda ko'rgan edim. Menga dedi, 3 ta hadisni o'rgatdi degan haligi bola. Falonchi menga 3 ta hadisni o'rgatib, shu hadisni aytkinda falon imomni oldiga kir masjidga. Mana hadisni savol ber. Senga mana qilib javob beradi u. Desasizki, mana hadisni berasan, senga mana javobni bersa, mana hadisni bersang uxlaydi degan. Borib savolni bersam, haligi imom mazasi qochib qoldi degan. Rangi o'zim deydi, arab tilini bilmayman degan. Falonchi menga o'rgatdi, shu ishni qilib falon imomga, mashhur imom bu, oldiga kirib turib, haligi odam o'rgatgan usul bilan imomni juda ham sharmanda qilgan ko'pchilik ichida. O'zini aytish bo'yicha. Keyin yana haligi o'rgatadigan yana bitta 3 ta 4 ta hadislarni shunaqa uslubini qilganda hazrat oldiga jo'natgan. Hazrat qabul kunlari seshanba panshanba bo'lardi, qabul kunlarida asrdan keyin hammani kuzatganlarda haligi bolamda kiraman deganini kirgizmaganlar uni. Nima savol deganlar. Keyin hazrat sizga bitta savolim bor edi, o'sha savolni bermoqchi edim deganda hazrat o'sha zot eshigini tagida turib aytganlarki, "Sanmas, senga hadisni o'rgatgan kelsin" deganlar. Haligi bolam juda ham qattiq mazasi qochib qolgan. Bu hech kim aytmagan, ikki gaplashgan gap xolos. Hazrat endi qalbiga kimdir solgan, kimdir aytib qo'ygan desangiz, uni o'rtada guvoh yo'q. Oyoq qo'li qaltirab,
o'sha yerda yiqilishiga ozgina qolgan, keyin borib hazrat shogirdlardan biri, bizni hamdarsimiz, bu tirik bu odam, guvoh guvohimiz bor, bizga kirib aytib bergan. Shu bola keyin tavba qildi shunaqa narsalardan. Mana shu hodisa bor. Facebookda, boshqa joylarda mana hozir savol tashlagan bolani ham kimdir o'rgatgan. Bor, mana shu savolni ber dedi. Bitta savol qaytaring, tamam, u yana egasini oldiga borish kerak. Esimdan chiqib qoldi, nima deyishim kerak edi deb. O'shaning uchun qo'linglardan kelsa, kelinglar, o'tiringlar, gaplashinglar, to'g'ridan to'g'ri fitna qilib, musulmonlar o'rtasini bo'lmaslik kerak. Xo'p. Tarix ham bo'ldi ozgina dars ichida. Vaqit Hasanov degan kishi, barcha vaqt farz namozlari boshida 2 rakatli bo'lgan ekan. Shu qanchalik to'g'ri debdilar? To'ppa-to'g'ri, kechagi suhbatimizda eshitmabsiz, o'shanda bir eshiting, aytdik uni. Oysha onamizdan rivoyat bor Buxoriyda. Oysha onamiz aytganlar, namozlar avval 2 rakat, 2 rakat edi. Keyin safardagi namoz aslicha qoldi, muqimdagi odamlarga 2 rakat qo'shildi deganlar. Jahongir Hasanjonovich degan kishi, namoz boshlayotganda sanodan oldin a'uzu billahni aytish kerakmi debdilar. Albatta aytiladi. Ko'pmi savolimiz ana? Ha, ko'proq. Farruh Zufarov yana savol beryaptilar. Fayzulloh domladan hukmlar olsa bo'ladimi aka? Ular Madinada turar ekan debdilar. Men tanimayman u kishini. Keyin savolingiz xatoroq. U hukm masalasi sobit narsa. Fatvo masalasida so'rasangiz boshqa, fatvoni ham iloji boricha hozirgi kunda yakka shaxslarni qo'liga bermaslik kerak. Eng katta o'sha xatosini ko'rsatib qo'yayotgani, Abdulla Zubar haqida ham gapiryapmiz, xatosini ochiq-oydin ko'rsatayotgani yakka shaxsni fatvoga urinishida ko'rinyapti. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamda hadis bor. Ajra'ukum alal futiya, ajra'ukum alan nar deganlar. Ya'ni fatvoga jur'at qiladiganinglar, fatvo berishda qo'rqmasdan fatvo aytib oladiganinglar, jahannamga qo'rqmasdan tushib ketaveraman deganinglar degan ma'noda, ya'ni jahannamga jur'atliginglar deganlar. U shuning uchun ulamolar, ko'p ulamolar xavotir qiladiki, Yusuf Qardoviyning gaplari bor, fatvolar jamoaviy bo'lish kerak, bugungi kundagi fatvolar ham. Jamoaviy bo'lish kerak degan nima degani? Mana sizga bitta misol keltiraman. Misol uchun deylik, bugungi kundagi bir ayolni homilasi to'g'risida savol tushdi sizga. Siz embrionologiya fanini bilmaysiz, meditsinani umuman xabaringiz yo'q. Us berayotgan savol bo'yicha u homila jarayonida umuman sizda ilm yo'q. Nima qilasiz desa, shu embrionologiya fanini biladigan, embrion to'g'risida yaxshi ma'lumotga ega bo'lgan odamni chaqirib, u bilan maslahatlashasiz. Mana fatvoda u jamoat bo'lyapti, u ham kelib qatnashyapti. Uni ma'lumotiga suyanasiz. Ana shunaqangi qilib fatvolarda, bu bitta kichkina misol aytayapman. Demak, hamma masalalarda shunga o'xshagan narsalarda jamoaviy fatvoga ergashish kerak. Yakka shaxslarga emas. Xo'p. Ha, barchalaringizga Alloh ajr, savoblar bersin. Bugungi jumani yaxshi o'tkazishligimiz Alloh taolo o'zi nasib qilsin, ibodatlarimizni qabul qilsin. Aytgan gaplarimizdagi xato nuqsonlarimiz uchun Alloh taologa istig'for aytamiz. Xatolarimiz shaytondan, yaxshiliklarimiz Rahmon Alloh subhanahu taoloning o'zidan. Bizlarni qalblarimizni hidoyatda, tillarimizni haqiqatda joriy qilsin. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.